jorj orel hayvonlar xo'jaligi haqida g'aroyib qissa 1 bob Mr. Jones qorong'i tushib qolganligi uchun tovuqxonaning eshigini berkitdi lekin tovuqlar katagining orqa tomonidagi teshiklarni berkitish uning xayolidan ko'tarildi fermaning etak tomonidan qaytayotgan Mr. Jonesning qo'lida fonar bor edi undan taralayotgan nur ferma hovlisi bo'ylab o'ynardi kayfi oshib qolgan Mr. Jones ferma maydonini gandiraklagan holda kesib o'tdida omborxonaning orqa eshigidan kirib oyog'idagi etiklarini uloqtirib yubordi Krushkani qo'liga olib bochkadagi pivaga botirdi va o'g'ridagi kushetkaga qattiq xurrak yotib uxlayotgan missis jonsning yoniga borib yon boshladi. mister jons yotadigan uyning derazalaridan nur tushayotganini ko'rgan hayvonlar yelkalarini silkitib qo'ydilar qushlar esa qanotlarini qoqdilar kunduz kuni ferma hayvonlari orasida bir xabar tarqalgan edi qar mayor to'ng'iz o'tgan kuni ko'rgan ajoyib va g'aroyib tushini hikoya qilib bermoqchi emish shuning uchun ham hayvonlar qorong'i tushishini orziqib kutardilar mister jons uxlagani kirib ketganidan so'ng hamma hayvonlar og'ilxonada uchrashishga kelishib olgan edilar fermadagi hayvonlar orasida qarib qolgan mayor to'ng'izning hurmati juda baland bo'lib hayvonlar uning hikoyasini tinglash uchun hatto uyqularidan ham voz kechishga rozi bo'ldilar keksa mayor bir vaqtlar tanlovga qatnashib yuqori o'rinni olgan edi muz kunlari bo'rtib chiqqan juda kuchli va baquvvat edi shuning uchun ham g'oliblikni qo'lga kiritib mukofotlangandi hozir to'singa osilgan chiroq ostidagi qalin pohol to'shalgan supachada yotardi to'ng'iz 12 yoshga kirgan bo'lib semizligidan qorni osilib ketgandi lekin o'ziga juda bino qo'yardi o'zini dono hisoblardi hayvonlarga esa muruvvatli ekanligini ko'rsatib qo'yishni hamisha yoqtirardi qari mayorning atrofiga fermadagi hamma hayvonlar yig'ila boshlashdi ular og'ilxonaga kirib kelib bir silkinishar so'ng junlarini xurpaytirib bag'rlarini yerga berib yotishardi hayvonlar yotadigan katta og'ilxonaga birinchi bo'lib yetib kelgan blu bell jessi kincher deb nomlangan itlar mayor yotgan supaning old tomoniga kelib oyoqlarining ostiga boshlarini qo'ygan holda yotib munchoqdey ko'zlarini qari mayorga tikdilar tovuqlar qo'noqqa chiqdilar kaptarlar uchib borib havozaga qo'ndilar qo'y va sigirlar to'ng'izning orqasiga o'tib yonboshlab olib kovush haytara boshlashdi shundan so'ng aravaga qo'shiladigan otlar bokser va klover kirib kelishdi ular pohonlar orasidagi mayda hasharotlarni tuyoqlari bilan ezib olmaslik uchun ehtiyotkorlik bilan qadam bosishardi klover yoshi o'tgan bo'lishiga qaramay nihoyat kelishgan edi bolalariga mehribon rahmdil va baxtli ona bo'lganligi shundoqqina sezilib turardi uning qomati 4 marta qulunlaganidan so'ng ham o'z ko'rkini yo'qotmagandi bokser kloverdan 18 sakkiz qo'l katta bo'lib juda baquvvat quvvati ikki ot kuchiga teng bo'lib o'ziga ishongan hech narsadan qo'rqmaydigan botir ot edi burnining ustiga osilib tushgan uzun yollari yuziga anqovlik tusini berib turardi aslida u haqiqatdan ham tentakroq edi shunga qaramasdan irodasi mustahkam bo'lib qat'iyatli va bir so'zli keskir hayvonlardan edi fermadagi hayvonlar uni hurmat qilishardi hatto ba'zi hayvonlar undan hayiqib ham turardilar otlardan keyin murel ismli oq echki va benyamin deb ataluvchi eshak kirib keldi beniyaminning yoshi anchagina o'tib qolgan bo'lib hayvonlar fermasida ko'p yillardan beri yashardi bugun kayfiyati unchalik yaxshi emas edi odatda u nihoyatda kam gap bo'lib hamisha nimadandir achchiqlanib yurardi atrofdagilar bilan biodoblik bilan gaplashar sharmu hayosiz so'zlarni juda ko'p ishlatardi o'ta befarosat va dangasa edi hatto pashshalarni qurish uchun ham dumini ishlatishga erinardi dumli hayvonlardan ko'ra dumsiz hayvonlarning afzalligi haqida gapirishni xush ko'rardi fermadagi hayvonlar uning kulganini biror marta ham ko'rishmagandi fermada hayvonlar orasida ko'ngilni yozadigan biror narsaga duch kelmayman derdi o'zini bokserning mulki deb hisoblardi lekin bu haqida aslo gapirmasdi ikkalalari haftaning yakshanba kunlari mevazorning orasidagi ochiq maydonda sayr qilishardi ba'zan ular bir birlariga tegib ketishardi lekin shunday paytlarda ham bir birlariga churq etishmasdi ikkala ot Muriel va Benjamin joylashib bo'lishganidan keyin og'ilxonaga onalarini yo'qotib qo'ygan bir gala o'rdak bolalari kirib kelishdi o'rdak bolalari kuchliroq hayvonlarga yem bo'lmaslik uchun chiy chiylashib o'zlariga boshpana izlardilar onalik mehri jo'shib ketgan klover ko'zlarini jovdiratib turgan o'rdak bolalarni chaqirib oyoqlari bilan o'rab oldi bexavotir joy topganlaridan xursand bo'lgan o'rdak bolalari otning issiq boldirlariga boshlarini qo'yib uyquga ketishdi Jonesning aravasiga qo'shiladigan chiroyli lekin fahm farosati kamroq mo'li ismli ot og'zidagi oq qandlarni qusirlatib qovshangan holda irg'ishlab kirib keldiyu supaning eng oldingi qatoridan joy topib o'tirdi boshqa hayvonlarning diqqatini boshidagi yollariga taqib olgan qizil lentaga tortish uchun boshini kibor bilan silkitib chiroyli mayin kokillarini yuziga tushirdi eng so'nggi daqiqalarda o'ziga issiqqina joy izlagan mushuk kirib keldi yig'ilgan hayvonlarga birma bir qarab chiqib bokser va kloverlar orasiga suqildi shirin uyqusini mayorning tovushi buzolmaydigan joy topganidan mamnun bo'lib yovlab qo'ydi hamma to'plangan faqat muso ismli qora qarg'agina ko'rinmasdi u orqa eshikning tepasidan chiqib turgan to'singa qo'nganicha uxlab qolgan edi musoning ko'zlarini yumib olib uxlayotganligi uzoqdan sezilmasdi qari mayor unga sinchiklab qaradi va juda qulay joyga qo'nib olib hikoyamni tinglash uchun butun vujudi bilan berilib turibdi deb tomog'ini qirib turib so'z boshladi o'rtoqlar kechagi tunda ajoyib va g'aroyib tush ko'rganligim haqidagi xabar allaqachon orangizda tarqalib bo'lgan lekin men ko'rgan tushim haqida keyinroq so'zlamoqchiman avval meni o'ylantirib qo'ygan ayrim fikrlaringizni sizlarga aytib beray o'rtoqlar men ko'p gapirmoqchi emasman men juda uzoq yashadim og'ilxonada yolg'iz qolgan paytlarimda ko'rgan kechirgan voqealarimni sarhisob qilish uchun vaqtim yetarli bo'ldi nazarimda yorug' olamda yashashning maqsadu mohiyatini va ahamiyatini boshqa hayvonlarga qaraganda yaxshiroq tushunaman desam xato bo'lmas shu sababli ham meni o'ylantirgan muammolar haqida sizlarga gapirib berishni muqaddas burchim deb hisoblayman o'rtoqlar turmushimizning qiyinligi haqida biror marta o'ylab ko'rganmisizlar menimcha yo'q o'rtoqlar haqiqatdan hech qachon qochib bo'lmaydi bor haqiqatni ko'zingizga tik qarab turib aytishim kerak bizga tabiat tomonidan berilgan qisqagina umrimiz mehnat va mashaqqatlarga to'la ekanligi haqida hech o'ylanganmisiz qashshoqlik bilan yashashimizning sabablari sizlarni biror marta qiziqtirganmi baxtga to'liq bo'lgan farovon to'kin sokin hayot haqida esa gapirmasam ham bo'ladi umrimiz davomida qornimiz to'yib ovqat yeganimizni aslo eslay olmayman o'rtoqlar bo'sh qop tikka turmasligini yaxshi bilasizlar oyoqda tik turishimiz va ochimizdan o'lib qolmasligimiz uchungina odamlar ovqat berib kelishdi holbuki biz ertadan kechgacha tinim bo'lmay ishlaymiz ayniqsa kuchli hayvonlarni ishga yaroqsiz bo'lib qolgunlaricha ayovsizlik bilan ishlatishadi kuch quvvatlarini zulukday so'rib olishadi angliyada yashovchi hayvonlar umr bo'yi to'kin sokin farovon va baxtli hayot hamda dam olish nima ekanligini bilishmaydi aqllarini tanibdiki mehnatdan boshlari chiqmaydi faqat bolalikning qisqagina davrlaridagina o'ynab kuladilar keyin esa mashaqqatli mehnat va hayvon jismini kemiruvchi g'amlardan boshlari chiqmaydi angliya hayvonlarining haq huquqlari o'z qo'llarida emas ular erksizlik va qullikka mahkum etilgan ha bu ko'z bilan ko'rib turgan aniq rad etib bo'lmaydigan haqiqatdir xo'sh bu tabiatning adolatli qonunimi yoki angliya mamlakati nihoyatda qashshoq bo'lganligi sababli ham o'zining hayvonlarini boqib ololmayotganidanmi yo'q o'rtoqlar ming marotaba yo'q o'rtoqlar angliyaning yerlari unumdor va serhosildir ob havosi esa mo'l hosil olish uchun juda qulay ona yerimiz zaminida yashayotgan hamma hayvonlarning qorinlarini to'ydirishga qudrati yetadi yerdan olinadigan hosilimiz turmushimizning serobgarchiligi va mo'l ko'lchiligi uchun yetarli bo'ladi faqat biz yashayotgan ferma yerlarining o'zi o'n ikkita ot yigirmata sigir va to'rt yuztalab qo'yni boqa oladi ular ferma yerlaridan olinadigan hosil evaziga jannatda yashaganday yashaydilar o'rtoqlar biz orzu qilayotgan to'kin sokin farovon va ozod hayot shak shubhasiz bizga nasib qiladi shunday ekan nima uchun biz mehnat va mashaqqatlar ichida qornimiz to'ymasdan yashashimiz kerak biz mehnat qilib yetishtirgan mahsulotning ko'p qismini odamlar qo'limizdan tortib olishmoqda meni o'ylantirib yurgan hamma muammolarning javobi o'rtoqlar shu masalaga borib taqaladi anglayapsizlarmi o'rtoqlar insonlar bizlarning ashaddiy dushmanlarimizdir agar hayot sahnasidan odamlarni ko'tarib tashlasak ochlikning ham xo'rlikning ham ish vaqtidan tashqari majbur qilib qilinadigan qo'shimcha mehnatlarning ham ildizlari abadul abadga qirqiladi inson mahsulot bermaydigan yagona maxluqdir u sut ham bermaydi tuxum ham tug'maydi fermaning yer maydonlarini shudgorlashda omoch tortishga ham yaramaydi u juda ojiz va notovon hattoki tez yugurib quyonni tutib olishga ham qodir emas lekin o'rtoqlar inson hamma hayvonlarga hukmini o'tkaza oladi hayvonlarni ayovsiz ishlatib ochlaridan o'lib qolmasliklari uchungina ovqat berishadi oziq ovqatning ko'p qismini esa o'zlari uchun sarflashadi bizning kuchimiz va mehnatimiz bilan yer haydaydilar go'ngimiz bilan yerlarni o'g'itlaydilar lekin bizchi biz hayvonlar suyagimizga yopishib ketgan teridan boshqa hech narsaga ega bo'lmaymiz oldimda tikka turgan holda ko'zlarini menga tikib turgan sigirlar o'tgan yili necha galling sut berganingizni bilasizmi buzoqlaringizni sog'lom va salomat o'sishlari uchun kerak bo'ladigan ona sutlari qayerga ketdi ekan bu sutlar oxirgi tomchisiga qadar ashaddiy dushmanimiz bo'lgan odamlarning tomoqlaridan o'tib jig'ildonlariga tushib ketgan sizcha tovuqlar o'tgan yili qancha tuxum tuqqanligingizdan xabardormisiz tuxumlarning qanchasidan jo'ja ochdingiz bilasizmi yo'q bilmaysiz hammasi bozorga olib chiqilgan jons va uning xizmatkorlarining cho'ntaklarini qapaytirish uchun sotib yuborilgan siz klover qulunlaringizning qayerda ekanligi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz yo'q o'ylashni xayolingizga ham keltirmagansiz axir qarigan paytingizda joningizga aro kiradigan boshingizga og'ir ish tushganda yengillatadigan yuragingizga madad beradigan og'ir ishlaringizga yelka tiraydigan toyloqchalar qani ularning qayerdaligini siz aslo bilmaysiz afsus bilmaysiz ular yoshiga kirishi bilan sotib yuborilgan siz ularni hech qachon ko'ra olmaysiz hayvonlar qul kabi ishlatilayotgan yerlarga ega bo'lish uchun bolalaringiz almashtirib yuborilgan qancha ko'p ishlasangiz ham qorningiz hech qachon ovqatga to'ymaydi qarang bohol to'shalgan supangizda boshqa hech vaqoingiz yo'q hattoki hayvonlarning umri ham baxtsizlik va fojia bilan tugaydi o'rtoqlar biz hayotning issiq sovug'ini boshimizdan o'tkazib so'nga qarib chirib o'z ajalimiz bilan o'lmaymiz men o'zim uchun kuyunayotganim yo'q men omadi chopgan hayvonlardan biriman o'n ikki yil yashab to'rt yuzdan ortiq bola ko'rdim bilasiz cho'chqalar uchun ko'p bolalik tabiiy hol hisoblanadi hech <hyeji> o'ylab ko'rganmisiz nima uchun fermadagi har bir hayvon qassob pichog'i ostida jon taslim qiladi umri rahmsizlik bilan muddatidan oldin tugatiladi ro'paramda o'tirishgan norasida cho'chqa bolalarining har biri jallod kundasi ustida jon taslim qilib hayot bilan vidolashadilar jon talvasasidagi dahshatli o'lim qichqirig'i hammamizning boshimizda bor sigirlar qo'ylar hattoki otlar va itlar ham bunday taqdirdan qochib qutula olmaydilar okser kuchingiz ketib munkillab qolganingizda jon sizni arzimagan pul evaziga hayvonlar uchun konserva tayyorlaydigan korxonaga sotib yuboradi jonivorlar uchun tayyor ozuqaga aylanasiz ha odamlar sizni jallodlik bilan so'yadilar qattiq va chandir go'shtingiz va suyagingizdan tulki va itlar uchun yemish tayyorlashadi itlar esa qarib qolib og'izlaridagi tishlari ham bitta qolmay tushib ketgach bo'yinlariga g'isht boylab cho'ktirib yuboradilar o'rtoqlar hayotimizdagi hamma yomonliklar insonlardan ularning zo'ravonliklaridan kelib chiqayotganligi endi sizlarga ravshan bo'lgandir o'rtoqlar agar biz fermamizdan odamlarni quvib yuborsak olinayotgan hamma mahsulotlar o'zimizniki bo'ladi biz bir kechadayoq boyib ketishimiz va ozodligimizni qo'lga kiritishimiz mumkin buning uchun esa jonimizni garovga qo'yib bo'lsa hamki insonlar davlatini ag'darishimiz kerak bo'ladi shundagina bizga baxt qushi kulib boqadi o'rtoqlar sizlarga yetkazishni zarur deb hisoblagan fikrlarim shulardan iborat edi qo'zg'olonning qachon bo'lishini men ham aniq bilmayman ehtimolki bir haftadan keyin ehtimolki yuz yildan keyin ro'y berar lekin ko'zlarim bilan oyoqlarim ostidagi poholni aniq ko'rib turganim kabi adolatning tantanasiga to'liq ishonaman ha ertami yoki kech adolat albatta g'alaba qozonadi o'rtoqlar haqiqat g'alaba qilgan kunni o'z ko'zingiz bilan ko'rish sizga nasib qiladi mening so'zlarimni kelgusi avlodga albatta yetkazing bolalaringiz kelajakni quruvchilar va yaratuvchilar bundan xabardor bo'lishlari juda juda zarur toki keyingi avlod ham g'alabaga erishmaguncha kurashni davom ettiraversin o'rtoqlar bu yo'lda siz hech qachon ikkilanmang sizni to'g'ri yo'ldan adashtirish uchun qilingan harakatlarga aslo ishonmang insonlar va hayvonlarning umumiy manfaatlari va qiziqishlari haqidagi uydirmalarga hech qachon quloq solmang insonlar va hayvonlar orasida birlikning bo'lishi mumkin emas insonlar va hayvonlar o'rtasidagi monopolistik birlashmalarning ravnaqi haqidagi fikrlarning ham hammasi yolg'on inson xudbin va ayordir u faqat o'zinigina o'ylaydi hayvon manfaatlari uni hech qachon qiziqtirmaydi hayvonlar orasida to'la birlik va hamkorlikka ki erishsakkina bu kurashda g'olib chiqamiz insonlar bizning dushmanlarimiz hayvonlar esa bizning do'stlarimizdir yashasin hayvonlarning umumiy birligi va hamkorligi hayvonlar keksa mayorning nutqini gulduros qarsaklar va olqishlar bilan tasdiqlashdi to'rtta kalamush inlarining og'ziga o'rmalab chiqishib teshiklardan boshlarini chiqarishib dumlarini taglariga bosib o'tirgan holda qar mayorning nutqini tinglayotgan edilar itlar ularni ko'rib qolib irilladilar qo'rqib ketgan kalamushlar inlariga qarab qochishdi mayor jimlik o'rnatish uchun oldingi oyoqlarini ko'tardi o'rtoqlar dedi so'ngra biz bir muhim masalani hal qilib olishimiz kerak siz yaxshi bilasiz oramizda quyon kalamush kabi yovvoyi hayvonlar ham yashashadi ularni safimizga qabul qilamizmi yoki yo'q ular bizning o'rtoqlarimizmi yoki dushmanlarimizmi shu masalaga aniqlik kiritib olishimiz kerak hozir shu masalani kun tartibiga qo'yaman oyoqlarimizni ko'tarib ovoz beraylik hayvonlar oyoqlarini ko'tarib ovoz berishdi ularning ko'pchiligi kalamushlarni o'z saflariga qo'shishga rozi bo'lishdi faqat uchta it va majlisda ovoz berishni o'ylab topgan keksa mayorning ikki tomonida turgan mushuklargina qarshi chiqishdi keyin ma'lum bo'lishicha mushuklar har ikki tomon uchun ovoz berishgan ekan mayor nutqini davom ettirdi boshqa sizga aytadigan aytarli gaplarim yo'q faqat bir narsani sizga takror aytaman inson va uning barcha harakatlariga qarshi bo'lishdek hayvonlik burchingizni unutmang ikki oyoqda yuradiganlar dushmanlaringiz to'rt oyoqlab yuradiganlar va qanotlari bilan uchadiganlar o'rtoqlaringizdir insonlarga qarshi kurashayotganingizda ularga o'xshab qolishdan saqlaning hatto ular ustidan g'alaba qozonganingizda ham odamlarning buzuqliklari va yomon ishlarini o'zlashtirmasligingiz kerak insonlarga xos bo'lgan odatlardan hamisha saqlaning hayvonlar hech qachon uylarda yashamasin krovatlarda uxlamasin spirtli ichimliklar ichmasin tamaki chekmasin va pu'l ishlatmasin savdo bilan shug'ullanmasin yuqori xususiyatlarning hammasi insonning yovvoyi va shaytoniy xususiyatlaridir hammasidan ham muhimi shuki hech bir hayvon ikkinchisi ustidan aslo hukmronlik qilmasin ojizlar kuchlilarga qaram bo'lmasin aqllilar aqli zaiflarni ezmasin hayvonlarning hammalari bir biriga birodardirlar shuning uchun bir birlarini aslo o'ldirmasin hamma hayvonlar teng huquqlidir endi o'rtoqlar kechagi tunda ko'rgan tushim haqida gapirib beray ko'rgan tushimni to'laligicha tasvirlab berishdan ojizman bu inson zoti qirilib ketganidan keyingi hayot haqidagi tush edi bu tush ko'p yillar o'tib unutilib ketgan bir voqeani yodimga soldi onam va boshqa ayol cho'chqalar yoshligimda bir ajoyib qo'shiqni kuylashardi qo'shiq faqat uchta baytdangina iborat bo'lib ohangi hayvonlarni o'ziga tortib oladi bolaligimda bu qo'shiqni men ham ilhom bilan kuylardim oradan ko'p yillar o'tishi bilan uni unutib qo'yganman kechagi ko'rgan tushim esa qo'shiqlarning so'zlarini ham kuyini ham esimga soldi o'sha ashulaning so'zlari xotiramda tiklandi avlod ajdodlarimiz tomonidan qadimda kuylanib kelgan bu qo'shiqni unutib qo'ygan edik hozir men sizlarga o'sha ashulani aytib bermoqchiman ko'rib turibsizlar qarib qolganman ovozim ham o'z shirasini yo'qotgan buning ustiga qirillab qolganman lekin sizlarga o'rgatib qo'yganimdan keyin joyiga qo'yib kuylaysizlar degan umiddaman keksa mayor tomog'ini qirib olib angliya hayvonlari deb nomlangan ko'hna qo'shiqni kuylay boshladi o'zi aytganiday ovozi xirillab chiqardi lekin bu bilinmasdi chunki u shu qadar berilib ilhom bilan aytardiki hayvonlar to'lqinlanib ketganliklarini ham sezmay qolishdi yuraklari xinidan chiqib ketguday dukullab urardi ko'kraklari ashulaning kuyiga mos ravishda ko'tarilib pastga tushardi ashulaning kuyi lementayn va La Cucaracha deb ataluvchi musiqa ohanglarini esga solar va ularning oralig'idagi bir kuyni paydo qilardi ey buyuk angliyaning ezilgan hayvonlari ey buyuk irlandiyaning xo'rlangan hayvonlari ey jahonning haq huquqi toptalgan hayvonlari hamma hayvon teng hamda adolat mayoq bo'lgan oltin zamon kuylangan olov qo'shig'im tinglang humron inson mangu yo'qolib biz kutgan kunlar albat keladi hosildor yerlarni oyoqqa olib angliya hayvonlari baxtli bo'ladi burnimizdan burundiqlar yechilar belimizdan egar jabduq olinar xipchinlar ham tushmas hech ustimizga tuyoqdagi taqalar mangu zanglanar bizniki deb o'ylanmagan boyliklar bug'doylaru arpa suli ham pichan makka jovda loviya ham sholilar hayvonlarga nasib bo'lar tamoman ozodlik g'alaba qilgan kunlarda angliya yerida quyosh porlaydi suv ham sut kabi oqib tunlarda shabodasi o'ynab gul erkalaydi kurashla keladi porloq kelajak erk uchun jonimiz qurbon bo'lajak sigirlar otlar g'ozlar ham kurkalar baxtli kunlarga albat yetajak ey buyuk angliyaning qudratli hayvonlari ey buyuk irlandiyaning shiddatli hayvonlari ey fermaning mehnatdan qaqshagan hayvonlari hamma hayvon teng teng hamda adolat mayoq bo'lgan oltin zamon kuylangan jo'shqin qo'shig'im tinglang ashula hayvonlarning qonlarini qaynatib yovvoyi hislarini qo'zg'atib yubordi hayvonlar qo'shiqni o'zlari kuylay boshlashdi keksa mayor bundan xotirjam bo'lib asta ko'zlarini yumdi hayvonlar esa yanada baland ovoz bilan jo'rlikda kuylay boshlashdi hattoki fahm farosati kamroq bo'lgan hayvonlar ham ashularning kuyini va uni bir necha baytlarini o'zlashtirib olishdi aqlli hisoblangan cho'chqalar va itlar esa ashulani bir zumda yodlab olishib dillari bilan qayta qayta kuyladilar hayvonlar qo'shiqni bir necha marotaba takrorlaganlaridan keyin esa fermani larzaga keltirib shiddat bilan kuylay boshladilar sigirlar mumulab itlar vovullab qo'ylar marab otlar kishnab kuchukchalar esa bangillab aytar edilar ashula ularning ruhini haddan tashqari ko'tarib yuborgan edi o'rganib olganlaridan keyin ham besh marta qaytarib qaytarib baland ovoz bilan aytishdi agar ashula uzilib qolmaganida tun bo'yi ham to'xtamay aytishardi yurakni o'ynatib yuboradigan baland va shiddatli ovoz bilan aytilayotgan qo'shiq karavatda uxlab yotgan mister jonsni uyg'otib yubordi mister jons fermaga yovvoyi tulki o'rmaladi deb o'ylab yotoqxona burchagiga tikka qilib qo'yilgan miltiqni qo'liga olib qorong'ulikka qarab o'qizdi o'qlar molxona devoriga borib tegdi va devorlar orasiga kirib yo'qolib ketdi majlis shoshilinch tugatildi va hamma hayvonlar yotish uchun o'z supalariga tarqalishdi parrandalar esa qundoqlariga uchib chiqishdi so'ngra bir daqiqa ham o'tmasdan tosh qotib uxlab qolishdi butun fermani tun sukunati qopladi majlis o'tgandan keyin uchinchi kun kechqurun uyquga ketgan qari mayor ertalab uyqudan uyg'onmadi marhum mevazor bog'ining yoniga dafn etildi dafn marosimida o'zi o'rgatib ketgan qo'shiqni hayvonlar ma'yuslik bilan kuylashdi so'nggi uch oy davomida ular juda serharakat bo'lib qoldilar mayorning nutqi yuraklariga olov tashlab qo'ygan edi aqlliroq hayvonlar kelajakdagi hayotning rejalarini tuza boshlashdi ular rejalar bilan bog'liq vazifalar va vazifalarni bajarishdagi hayvonlik mas'uliyati haqida tinmay uqtirishardi mayor tomonidan bashorat qilingan qo'zg'olonning qachon bo'lishini hech bir hayvon bilmasdi chunki qo'zg'olon boshlanishi uchun ijtimoiy muhitning yetilishi va isyon boshlanishi uchun biron bir turtki bo'lishi kerak edi lekin qo'zg'olonga tayyorgarlik ko'rish va uni amalga oshirish o'zlarining hayvonlik burchlari ekanligini to'la anglab yetgandilar qo'zg'olonni tashkil qilish va uning mohiyatini hamma hayvonlarga birday yetkazish nihoyatda mashaqqatli vazifa edi bu vazifa aqlli hayvonlar cho'chqalarning zimmasiga yuklatildi ferma hayvonlari to'ng'izlardan ikkitasini juda hurmat qilishar o'zlarining ulug'lari deb sanashardi ulardan biri snowball ikkinchisi esa mister jons sotish uchun boquvga qo'ygan napoleon edi napoleon juda bahaybat kuchli va dadil shiddatli qo'rqmas viktor to'ng'izi bo'lib ferma hayvonlari orasida unga teng keladigani yo'q edi o'zining ishini yaxshi bilar shuning uchun ham nimani xohlasa unga erishardi ishning ko'zini bilardi napoleon ko'p gapirmasdi hayvonlar orasida obro' e'tibori yaxshi edi napoleonga qaraganda snouboll ancha dilkash bo'lib hayvonlar bilan tez elikgishib ketardi ulfatchilikni juda yoqtirardi tezob bo'lishiga qaramasdan fikri teran yangiliklar yaratishga o'ch edi napoleon fermadagi boshqa to'ng'izlarga qaraganda qat'iyroq edi ularning orasida fahm farosatlisi kichkinagina lekin semiz skuiler degan to'ng'iz Unin edi uning yuzlari tashqariga bo'rtib chiqqan bo'lib ko'zlari yulduzdek yonardi harakatlari chaqqon ovozi o'tkir edi o'zini nihoyatda aqlli va dono hisoblardi jimjimador va yaltiroq so'zlarni ko'p ishlatardi ma'ruza qilayotganida yoki biror muammoni hal etish uchun bahsga kirganida hamisha tebranib o'z og'irligini bir oyog'idan ikkinchi oyog'iga tashlab turardi orqasidagi dumi esa devor soatining toshlari kabi likillardi uning bu turishi fikrini boshqa hayvonlarga ma'qullatish uchun qo'llanadigan eng samarali usul edi hayvonlar skuiler qorani oq deb ishontira oladi deyishardi shu ucchala cho'chqa hayvonizm ta'limotining targ'ibotchilari bo'lib hayvonlar orasida tushuntirish ishlarini olib borishda tinim nimaligini bilishmasdi har bir muammoni sinchiklab o'rganishardi mister jons uqaga ketganidan so'ng haftaning bir necha tunlarida majlislar o'tkazishar va hayvonizm asoslari haqida uzundan uzoq ma'ruzalar qilishardi dastlab hayvonlar bu harakatlarga beparvolik bilan qaradilar va ahmoqona savollar bilan ham murojaat qilib turishdi ba'zi hayvonlar esa mister jons oldidagi hayvonlik burchlari va unga sodiqlik muammolarini ham ko'tarib chiqishar mister jonsni o'zlarining yagona xo'jayini deb tan olishardi ba'zan hayvonlar muhim muammolar bo'yicha nihoyatda go'llik bilan mulohaza yuritishardi agar mister jons bo'lmasa och qolamiz bizning qornimizni kim ham to'ydirardi o'lganimizdan keyin qolganlar bilan ishimiz nima Mr. jonssiz yashab bo'ladimi yoki ya bu qo'zg'alonku, albatta amalga oshar ekan unda biz tayyorgarlik ko'rib nima qilamiz tayyorgarlik ko'rmadik nima, baribir emasmi degan savollarni berishardi cho'chqalar esa bunday fikr yuritish hayvonizm ruhiyatiga mos kelmasligini tushuntirishda juda juda qiynalardilar eng ahmoqona savollar mo'lli ismli oq ok, ot tomonidan berilardi u majlislardan birida shunday savol berdi qo'zg'olondan keyin hayvonlarga shakar beriladimi yoki yo'qmi yo'q deb javob berdi snoubol qat'iylik bilan baland ovozda bizning fermamizda shakar tayyorlash uchun ishlab chiqarish qurollari yo'q lekin o'rtoq u vaqtda sizga shakar kerak bo'lmaydi suli va pichanlar fermada yetarli miqdorda to'planadi va xohlaganingizcha yeyishingiz mumkin bo'ladi molli ikkinchi marotaba o'sha paytda sochlarimga lenta taqishim mumkinmi deb so'radi snoboll nihoyatda hayratlandi o'rtoq dedi u siz yaxshi ko'rib sochlaringizga taqib olgan o'sha lentalar qullikning ramzidir nahotki ozodlik degan muqaddas tushunchaning mohiyatini anglab yetmagan bo'lsangiz molli snobollning so'zlariga qarshilik bildirmadi sukut saqladi lekin berilgan javobdan qanoatlanmaganligi shundoqqina sezilib turardi cho'chqalar qo'lga o'rgatilgan muso deb ataladigan qora qarg'a tomonidan tarqatilgan uydirmalarga qarshi kurashishning murakkab ekanligini tushunib turardilar gap tashuvchi va ertak aytuvchi bu qora qarg'a mister jonsning erkatoyi edi u nihoyatda chiroyli so'zlar va o'z fikrini sipolik bilan tushuntira olardi eshituvchining diqqatini esa darrov o'ziga jalb qilib olardi muso ko'pincha tog' deb atalgan ajoyib o'lka haqida rivoyat to'qirdi o'lganlaridan keyin hayvon va parrandalarning ruhlari bulutlardan ham yuqorida joylashgan shakar tog' o'lkasiga uchib ketadi deb ishontirardi jannat o'lkasida har yakshanba kunlari shakarqand va beda berilishi oq qand va enger urug'idan qilingan oliy naf to'rtlar esa oyoqlari ostida o'sib yotishi haqida qiziqarli hikoya aytardi ko'pchilik hayvonlar musoni yoqtirmasdilar mehnatdan qochib afsonalar to'qib va aytib kun ko'rishini xushlamasdilar shunga qaramasdan ba'zi hayvonlar shakar qand tog'i borligiga ishonardilar cho'chqalar esa bu ishonchni tarqatib yuborish maqsadida qizg'in bahs olib borardilar cho'chqalarning ishonchli va sodiq shogirdlari bokser va klover edi ular cho'chqalarning fikrlarini so'zsiz qabul qilishar tez o'zlashtirishar va ishontira oladigan dalillar bilan boshqa hayvonlarga tarqatishardi ular hech qachon mustaqil fikr yuritishmasdi molxona <mulhani> binosi ichida bo'ladigan tungi yig'inlar hanuzgacha davom etib kelardi ular ko'payib angliya hayvonlari qo'shig'ini jo'rlikda kuylash bilan yakunlanadigan bo'ldi qo'zg'olon cho'chqalar kutganidan ko'ra ertaroq muddatda ro'y beradigan vaziyat yetilib qoldi isyonni amalga oshirishda bunday imkoniyat bo'lib qolishini cho'chqalar aslo kutishmagandi mister jonsning boshiga qora kunlar tushdi u qobiliyatli fermer bo'lishiga qaramasdan sinib qoldi sudlashish jarayonida katta pul yo'qotdi og'ir qayg'uga botib ruhi tushib ketib o'zini bilmaydigan darajada ichkilikka berildi sog'lig'i ham yomonlashib borardi kun bo'yi oshxonadagi stulda qimirlamay o'tirib turli ro'znomalarni o'qir va pivaga bo'ktirilgan non bilan musoni ovqatlantirardi fermadagi bo'layotgan ishlar uni qiziqtirmay qo'ydi ishchilari esa nihoyatda insofsiz edi mehnat qilishni yoqtirishmasdi ferma dalalariga foydasiz o'simliklar ekila boshladi binolarning tomlari esa tuzatish va yamashga muhtoj edi fermani o'rab turgan to'siqlar qarovsiz holda ag'darilib yotardi hayvonlarga berilgan ovqatlar ham maza matrasiz bo'lib qorinlarini to'ydirmasdi iyun oyiga kelib pichan o'rimi yaqinlashdi yilning eng uzun tuni Midsummer's Eve. Midsummer's Eve tun ma'nosini bildirib 24 iyunga to'g'ri keladi haftaning shanba kuniga to'g'ri keldi shu kuni mister Jones willingdon angliya qishloqlaridan biriga bordi u yerda joylashgan qizil sher pivoxonasida odatdagidan ko'p ichib qolib ketdi va fermaga qaytib kela olmadi. ferma ishchilari erta tongda turib sigirlarni sog'ib olishdi so'ngra quyon ovlagani ketishdi ular juda shoshilganliklari tufayli hayvonlarga yem berishmadi mister jons choshgohga yaqin fermaga qaytib kelib oshxonadagi divanga cho'zildi yuziga jahon axborotnomasi ro'znomasini yopib olib qattiq uyquga ketdi kech tushib vaqt allamahal bo'lganligiga qaramasdan hayvonlarga hanuzgacha ovqat berilmagandi hayvonlar ochsizlikdan toqatsizlana boshlashdi sigirlardan biri oziq ovqat saqlanadigan omborxona eshigini shoxi bilan itarib ochib yubordi ochofotlik bilan o'zini ichkariga urdi uning orqasidan boshqa hayvonlar ham omborxonaga bostirib kirdilar saqlanayotgan oziq ovqatlarni ochko'zlik bilan og'izlariga solib kafshana boshlashdi hayvonlarning odatdan tashqarigi shovqini mister jonsni uyqudan uyg'otib yubordi quyon ovidan qaytib kelib ahvolni ko'rgan xizmatkorlar qo'llaridagi hipchinlar bilan hayvonlarni urib hayday boshlashdi g'azablangan ishchilar hayvonlarning oldi orqasiga qaramay urardilar kun bo'yi och qolib ketgan hayvonlarning ham toqatlari tugab o'zlarini tutolmay qolishdi va odamlarga tashlanishdi ularni har tomondan o'rab olib shoxlari bilan suzib oyoqlari bilan tepa boshladilar voqea shu qadar tez ro'y berdiki uni to'xtatish va boshqarishning aslo iloji bo'lmay qoldi ferma ishchilari shoshib qoldilar o'zlarini yo'qotib qanday chora ko'rish kerakligini bilmasdilar to'satdan ro'y bergan bu voqea mister jons va uning xizmatkorlarining har qanday zug'umlariga chidab kelayotgan hayvonlarning g'alayoni ularning esxonasini chiqarib yuborgandi bir necha daqiqalar o'tgandan keyingina odamlar o'zlarini himoya qila boshladilar so'ngra buning foydasiz ekanligini sezishgach hamma xizmatkorlar jonlarini saqlab qolish uchungina kichkina arava sig'adigan so'qmoqdan ferma tashqarisidagi katta yo'l tomon orqa oldilariga qaramay qocha boshlashdi g'alaba sururidan zavqlanib ketgan hayvonlar ularni taqib qilardilar mister jons yotoqxona derazasidan bo'layotgan voqealarni kuzatib turardi u tezlik bilan kerakli buyumlarni yig'ishtirib sumkasiga soldi da boshqa yo'l bilan fermani tashlab qochdi muso ham qarillaganicha mister jonsga ergashdi mister jonsning xizmatkorlarini katta yo'lga qadar quvib borishgan hayvonlar besh panjarali temir darvozani ichkaridan berkitdilar hayvonlar hali qanday voqea yuz berganini anglab yetmagan edilar bu o'sha qari mayor bashorat qilib aytgan qo'zg'olon muvaffaqiyat bilan amalga oshgan edi to'satdan boshlangan g'alayon natijasida mister jonsga qarashli ferma hayvonlarning ixtiyoriga o'tgan edi jons va uning xizmatkorlari quvilib manor fermasi hayvon fermasiga aylandi dastlab hayvonlar ko'zlari bilan ko'rib turgan bu voqeaga ishon olmadilar hayvonlar birorta odam yashirinib qolmadimikan degan o'y bilan qattiq shovqin solib tuyoqlarini yerga zarb bilan urib ferma atrofini aylanib chiqishdi so'ngra fermadan jons hukmronligining oxirgi qoldiqlarini ham yo'qotib yuborish maqsadida ferma ichiga joylashgan binolarga qarab chopdilar jugunxonaning eshigini buzib ochishdi unda saqlanayotgan jilov jugun burunduqlar va it bog'laydigan zanjirlar jallodlik uchun ishlatiladigan kundalar hayvon so'yuvchi pichoqlar hamma hammasini olib chiqib ferma ichidagi quduqqa tashladilar hayvonlarning erkakligini yo'qotish uchun ishlatadigan pichoqlar otning ko'zlarini to'sib turish uchun boshiga kiygiziladigan tunuka qopqolar faqat otlar uchun ishlatiladigan burun xaltalari hayvonlarning haq huquqini kamsitib nufuzini yo'qotadigan barcha narsalarni ferma hovlida to'plangan axlat uyumiga qo'shib yoqib yubordilar o'zlarini juda yomon ko'radigan hipchinlarini ham olovga irg'itdilar snowboll insonlarni esatuvchi hayvonlarning barcha kiyimlarini jumladan yakshanba kunlari otlarning yollariga taqib yasatiladigan lentalarni ham o'tga tashladi hamma hayvonlar yalang'och yurishlari kerak deb chiyilladi snowboll baland ovoz bilan bu so'zlarni eshitgan bokser yoz oylari quloqlariga pashsha kirib ketmasligi uchun poxoldan qilingan silindr shapkalarni ham boshqa narsalar qatori olovda yoqib yubordi bir zumda mister jonsni eslatadigan hamma narsalar yo'qotildi napoleon hamma hayvonlarni molxonaga yig'ib har biriga ikki hayvon tegishi miqdorida makkajo'xori ulashdi har bir itga ikki donadan pechenye berib chiqdi so'ngra angliya hayvonlari qo'shig'ini 7 marta aytishib tungi yig'inni tugatishdi va shu kungacha nasib etmagan orom orombaxsh uyquga ketishdi. hayvonlar umrlari bino bo'lib bu qadar lazzatli uyquni bilmagan edilar hayvonlar ertasiga odatdagidek tong saharda uyg'ondilar kechagi bo'lib o'tgan g'aroyib voqeani eslashib mamnunlik bilan yaylovga o'tlagani ketishdi yaylovning qoq o'rtasida atrof ko'rinib turadigan baland tepalik bor edi hayvonlar shu tepalikka chopib chiqishib chuqur chuqur nafas olishdi tonggi shafaqning nurlariga cho'milgan holda tabiat manzaralarini zavqlanib tomosha qildilar ko'zlarini yashnatib dillarini yayratayotgan bu mislsiz go'zal tabiat va to'yib o'tlaydigan bu yam yashil yaylov endi ularning o'zlariniki edi axir g'ururlanmay bo'ladimi yuraklarini hapqirtirib yuborayotgan shodlikdan osmonga sakrashib muzdek shudringlar ustida yumaladilar yoz quyoshini emib asaldek yetilgan o'tlardan chimdib kovshana boshladilar o'tlar orasidan bo'rtib ko'rinib turgan kesaklarni har tomonga tepib yerning xushbo'y hididan mast bo'ldilar so'ngra tepalikdan turib hayvon fermasi joylashgan keng maydonni kuzata boshladilar pichanzor haydalgan yerlar mevazorlar va manzarali oromgohlarni ko'rib hayratda qoldilar keng va bu qadar go'zal fermaning egalari o'zlari ekanligiga ishonolmasdilar yaylovdan qaytgan hayvonlar mister jons yashagan ko'rkam bino eshiklari oldiga kelishdi va ichkariga kirgani botina olmay nafaslarini ichlariga yutib to'xtadilar bir necha daqiqa o'tgandan so'ng snouboll va napoleon yelkalari bilan eshikni itarib ochishdi ularning orqasidan boshqa hayvonlar ergashishdi ehtiyotkorlik bilan xonadan xonaga o'ta boshladilar Bır barışı, paslatıp, bir birlari bilan iloji boricha tovushlarni pastlatib pichirlashib gaplashardi birdan orqa tomondan bir sigirning ajablanib muvlagani eshitildi hayvonlar ko'zlari oldida turgan hashamatlarga yotoqxonaning partoshaklar solingan yumshoq karavotlari pardoz oynasi otqillari bilan bezatilgan divan bryusseldan keltirilgan patkilamlar va mehmonxona devoriga ilingan malika viktoriyaning litografiya usulida chizilgan suratiga hayratlanib tikilishdi zinalardan pastga tushib ferma hovlisi sahnasiga chiqqanlarida esa oralarida molining yo'qligini bilib qoldilar molini Mr. Jonesning pardozxonasidagi oyna stoli ustida turgan xilma xil, -xil rangdagi lentalar olib qolgan ekan ko'zlari yonib yuzlari lovullaganicha ikkita ko'k lentani moli ikki yelkasiga qadadi farosatsizligi shundoqqina aks etib turgan yuzini oynaga solib tomosha qilayotgan paytda hayvonlar molini topib oldilar uning o'ylamay qilayotgan bu harakatlarini yuziga solib aybladilar so'ngra hammalari birgalikda pardozxonadan pastga tushishdi hayvonlar oshxonada osilgan cho'chqa go'shtini dafn qilish uchun tashqariga olib chiqqan edilar omborxonadagi pivo bochkasi bokserning tuyoqlari zarbidan ag'darildi boshqa narsalarga tegmadilar hammalari yaktillik bilan fermadagi mister jons yashagan uyni muzey sifatida saqlashga hayvonlardan hech birining u yerda yashamasligiga qaror qilishdi hayvonlar ovqatlanib bo'lganlaridan so'ng snouboll va napoleon ularni yig'ilishga chaqirdi o'rtoqlar deb so'z boshladi snouboll ertadan boshlab soat oltiyu o'ttizdan ish boshlanadi hozir kunlar uzoq bo'lib qoldi bizning oldimizda esa bajarilishi zarur bo'lgan vazifalar nihoyatda ko'p bugun pichan o'rimini boshlaymiz boshqa qilinadigan ishlar haqida ham maslahatlashib olishimiz kerak cho'chqalar uch oy davomida mister jonsning farzandlaridan qolgan axlat uyumiga tashlab yuborilgan eski imlo kitoblaridan o'qish va yozishni o'rgandilar boshqa hayvonlarning ham savodlarini chiqarish zarurligini ta'kidlashdi napoleon oq va qora rangdagi bo'yoqlar to'ldirilgan paqirlarni ko'tarib temir panjaralar bilan beshga bo'lingan katta yo'ldagi darvoza tomon jo'nadi boshqa hayvonlar ham uning orqasidan ergashishdi yozuvni yaxshi o'zlashtirib olgan Snowball barmoqlar orasiga bo'yoq shotkasini olib temir panjaraning eng baland qismidagi manor ferma yozuvini qora rangga bo'yadi va uning o'rniga oq ok rang bilan hayvon ferma deb yozib qo'ydi bu fermaga qo'yilgan yangi nom edi bundan buyon ferma shu nom bilan yuritilishi lozim edi ular yana ferma ichiga qaytdilar snouboll va napoleon katta molxona devorining tepasiga chiqish uchun hayvonlarni shota olib kelishga yubordi snowboll uch oydan beri o'qish va yozishni o'rganish davomida hayvonizmning asosini yettita qoidaga keltirganini tushuntirib berdi bular hayvon fermasining o'zgartirish kiritilmaydigan qonun moddalari edi hayvon fermasida yashovchilar bu qonun moddalariga amal qilishlari shart edi qonun moddalarini yaratishda hamma hayvonlarning tengligiga asoslanish cho'chqalar uchun oson bo'lmagandi snobel qiyinchilik bilan narvonga chiqib ishni boshladi narvonning bir necha zinalaridan pastda turgan skuler bo'yoq to'ldirilgan paqirchani snobalga tutib turar edi qonun moddalari katta oq ok harflar bilan molxona devoriga yozila boshladi yozilgan harflarni o'ttiz metr uzoqlikdan turib o'qish mumkin edi birinchi ikki oyoqlab yuradiganlar dushman ikkinchi to'rt oyoqlab yuradiganlar va qanotlari bilan uchadiganlar do'st uchinchi hayvonlar kiyim kiymasdan yalang'och yurishlari kerak to'rtinchi hayvonlar karavotda yotmasin beshinchi hayvonlar spirtli ichimliklar ichmasin oltinchi hayvonlar bir birlarini o'ldirmasin yettinchi hamma hayvonlar teng huquqlidir qonun moddalari husniqad qoidalariga rioya etilgan holda yozilgan bo'lib bir harf teskari edi xolos boshqa harflarning hammasi to'g'ri yozilgandi snoboll hayvonlarga qonun moddalarini o'qib eshittirdi ular savodsiz bo'lganlari uchun boshlarini qimirlatib ma'qullab qo'ya qoldilar aqlliroqlari esa moddalarni o'rgana boshladilar snobal qo'lidagi bo'yoq shotkasini yerga tashlab hayvonlarga murojaat qildi o'rtoqlar bizni pichanzorlar kutib turibdi Jones va uning xizmatkorlaridan ehtiyot bo'lishimiz va ularning qayerda boshpana topganliklarini ham bilishimiz albatta zarur shundagina bizning tinchligimiz saqlanadi bu bizning sharaf bilan bajaradigan vazifamizdir sutlari yelinlariga to'lib ketib qiynalayotgan uch sigir Snowball'ning so'zlarini muvlab bo'lib yubordi ular bir kechayu kunduz davomida sog'ilmasdan yelinlari yorilib ketguday sutga to'lib chirsillab ketgandi cho'chqalar bir muddat o'ylaganlaridan so'ng cho'chqachalarni paqir olib kelish uchun yubordilar so'ngra cho'chqalar paqirlarni oyoqlari orasiga joylashtirib sigirlarning sutlarini shovullatib sog'ib ola boshlashdi bir zumda beshta paqir yog'li sut bilan to'ldi hayvonlar paqirlardagi oppoq sutga va sut ustidagi ko'piklarga qiziqish bilan qaradilar shu payt hayvonlardan biri bu sutlarni nima qilamiz deb yubordi jons bizning ovqatimizga ishlatardi dedi tovuqlardan biri sut haqida o'ylab boshingizni qotirmang dedi baqirlar oldida turgan napoleon baland ovoz bilan sut uchun qayg'urmang biz hozir dalalardagi hosilni yig'ib olish haqida o'ylashimiz kerak o'rtoq snoboll yig'im terimni boshqaradi birozdan keyin men ham boraman o'rtoqlar pichan yig'in terimiga olg'a bizni pichan kutyapti sovuq kunlar boshlanmasdan oldin yig'ishtirib olishimiz kerak ob havo bizni kutib turmaydi hayvonlar pichan ekilgan ferma yeriga yo'l olishdi va shu zahotiyoq o'rimni boshlab yuborishdi kechki payt ishdan qaytib kelganlarida esa sutning yo'qolganligini sezishdi işte. uchinchi bob hosilni yig'ib chun, berib olish uchun juda qattiq mehnat qilishga to'g'ri keldi hayvonlar jonlarini jabborga berib astoydil ishladilar mukofotlar ham olishdi zero hosil ham ular mo'ljalidan mo'lroq bo'lgan edi o'roq va panshaha kabi ish qurollari odamlarga ikki oyoqlilarga moslashtirilganligi sababli ham hayvonlar anchagina qiynaldilar ularni to'rt oyoqlab ishlatishning ham iloji yo'q edi hayvonlar nima qilishlarini bilishmasdi cho'chqalar bu mashaqqatlarni ham yengib o'tishga yo'l ko'rsatdilar hamma hayvonlar aqlli deb hisoblangan cho'chqalar orqasidan ergashishardi otlar fermaga qarashli dalalar maydonining hajmini aniqladilar ekin ekiladigan yerlar hisobini olishdi hayvonlar pichanlarni o'rish yig'ishtirish to'plash raqamlash ishlarini jons va uning xizmatkorlariga qaraganda tez va sifatli bajarishdi cho'chqalarning o'zlari ishlamadilar aqlli bo'lganliklari tufayli ham bajarilayotgan ishlarga rahbarlik qilib turdilar bokser va klover o'zlarini ixtiyoriy ravishda aravalarga qo'shishdi endi ularga suvliq jugan arg'amchi va qamchining keragi yo'q edi aravaga yuklangan pichanning og'irligidan otlar dala yo'lida zo'rg'a qadam tashlardilar cho'chqalar ular orqasidan yurib chu o'rtoq deyishardi to'xtashlari kerak bo'lgan paytlarda esa tir o'rtoq derdilar cho'chqalar hayvonlarning nim pichanlarni ag'darib turishni topshirdilar hattoki o'rdak va tovuqlar ham jaziramo quyosh olovida kun bo'yi ishladilar tumshuqlari bilan somon yig'ishtirdilar hayvonlar jons va uning xizmatkorlari hosilni yig'ib olishga sarflaydigan odatdagi muddatdan ikki kun oldin ishni tugatishdi bu yil har yildagiga nisbatan ko'p hosil to'plangandi inson hukmronligi davrdagidek isrofgarchilikka yo'l qo'yilmadi tovuqlar va o'rdaklar o'tkir ko'zlari bilan daladagi qolib ketgan hamma donlarni cho'qib terib oldilar ular sitqi dildan ishlardilar o'g'irlik qilishni xayollariga ham keltirmadilar hatto boshqa hayvonlar bilan birgalikda ishlayotgan mushuklar ham o'g'irlik qilmadilar yoz bo'yi fermadagi har bir ish osonlik bilan qiynalmasdan silliqqina bajarildi ferma hayoti soat millaridek bir tekisda borardi hayvonlar o'zlarida yo'q xursand edilar shu davrgacha bu qadar to'kinchilikni orzu ham qilmagandilar fermadagi berilayotgan oziq ovqatlar yetarli bo'lib uning ustiga nihoyatda mazali va lazzatli bo'lardi o'z uz o'ziga xizmat qilish tashkil qilindi hayvonlar doimo norozi bo'lib ming'irlab yuruvchi egalaridan qutulishgandi ekinxo'r va hayvonlarga boqimanda bo'lgan insonlar fermadan quvilganidan so'ng hayvonlarning yemishlari odatdagidan mo'lroq edi oldingi davrlarga qaraganda hayvonlar me'yoridan ortiq dam olishardi bo'sh vaqtlardan qanday foydalanishni bilishmasdi ko'p muammolarga duch kelishardi ayniqsa Makka jo'xorini yig'ishtirish uni yanchish shabatada shopirib donani ajratib olishga qiynalardilar chunki fermada makka jo'xori donani ajratib beradigan mashina yo'q edi lekin cho'chqalarning aqli bokserning kuchi bilan muammolar bartaraf qilinardi bokser tortiladigan va itariladigan ishlarni deyarli o'zi bajarardi bor kuchini ishga solardi hamma hayvonlar bokserga havas qilishar uning ishlaridan hayratlanishardi aslida u Mr. Jones hukmronlik qilgan paytlarda ham yaxshigina ishlardi hozir esa yakka o'zi uchta otning vazifasini bajarardi fermadagi barcha og'ir ishlar bokserning zimmasiga yuklatildi tongdan shomga qadar tortardi sudrardi va itarardi har doim ish qaynagan joylarda hoziru nozir bo'lardi u tongni qutlab olgan xo'roz qichqirig'i bilan birga uyg'onar va ish kuni boshlanmasdanoq ishga shoshardi men ko'proq va kechagidan ko'ra yaxshiroq ishlashim kerak deb o'ylardi bokser shuning uchun ham oldida ko'ndalang bo'ladigan qiyinchilik va muammolardan qo'rqmasdi ishlash ishlash va yana ishlash degan chaqiriqqa og'ishmay amal qilardi boshqa hayvonlar ham qarab turishmasdi imkoniyat va qobiliyatlariga qarab mehnat qilishardi tovuqlar va o'rdaklar hosil yig'ishtirib olingan daladan besh qop makka to'pladilar mister jons hukmronligi davrida odatga aylanib qolgan janjallashish qizg'anish bir birini suzish tishlash tepish kabilar deyarli yo'qolgan edi hech kim ularning ishidan norozi ham bo'lmasdi moli ertalab uyqudan uyg'onishga qiynalardi boshqalardan ozgina bo'lsa ham kechroq o'rnidan turish maqsadida ishdan ertaroq qaytib tuyoqlarini tozalab olardi mushukning ham odati g'alati edi umumiy qoidalarga rioya qilishni istamasdi ish boshlanishi bilan yo'qolib qolardi uni topib bo'lmasdi ish tugab hamma hayvonlar daladan qaytib kelganlarida esa hech nima bo'lmaganday sekingina paydo bo'lar va hamisha asosli uzr topardi so'ngra ko'zlarini mo'ltillatib mehr bilan shunday miyovlardiki uning gapiga ishonmaslikning aslo iloji yo'q edi qari benyamin qo'zg'olondan keyin ham o'zgarmagandi mister jons davridagidek juda sekin va qaysarlik bilan ishlardi ish buyurilgan paytda hech qachon yo'q demasdi lekin shoshilmasdi ham qo'zg'alon va uning natijalari haqida o'ylashni yoqtirmasdi hayvonlar jonsning quvilganidan xursand emasmisan deb so'rashardi u esa beparvolik bilan hamma hayvonlarga qaraganda eshaklarning uzoq umr ko'rishi haqida so'zlardi gapining oxirida o'lib yotgan eshak murdasini hali umri bino bo'lib hech bir hayvon ko'rmaganligini qayta qayta ta'kidlardi farosatsizlik va mantiqsizlik bilan berilgan javoblar oldida hayvonlar sukut saqlashga majbur bo'lishardi yakshanba kunlari ish bo'lmasdi odatda bu kuni hayvonlar dam olishardi nonushta qilishgach biror soatlar chamasi vaqt o'tganidan so'ng tantanalar boshlanardi snouball missis jonsning yashil ipakdan qilingan eski dasturxonini eski tuskilar saqlanadigan omborxonadan topib olgandi dasturxonning bir chekkasida hayvon chohi va tuyog'ining oq rangdagi surati bor edi dasturxon fermaning bog'iga o'rnatilgan uzun tayoqqa bayroq sifatida ilindi tantanalar boshlanishidan oldin bayroq baland ko'tarilardi ferma hovlisi ustida hilpirayotgan bayroqqa snowball g'urur bilan tikilardi va hayvonlarga shunday tuhuntirardi o'rtoqlar hayvon fermasi bayrog'ining rangi yashil bu esa angliyadagi yashil dalalarning ramzidir bayroqlardagi tuyoq va shox surati esa hayvonlarning yaqin kunlarda tashkil qilinadigan respublikasining gerbidir bayroq ko'tarilishi bilan fermadagi hamma hayvonlar majlis deb ataladigan umumiy yig'ilish uchun molxonaga to'planardilar bunday majlislarda kelasi haftaning ishlari rejalashtirilardi kun tartibiga qo'yilgan masalalar muhokama qilinib qarorlashtirilardi qarorlar har doim cho'chqalar tomonidan chiqarilardi boshqa hayvonlar esa qarorni qay yosinda tasdiqlashni va qanday ovoz berishni o'rganardilar snoboll va napoleondan boshqa hayvonlar qabul qilinayotgan qarorlarning mazmuni bilan qiziqishmasdi ikkala cho'chqa muhokamada faollik ko'rsatishardi ular har doim qizg'in bahslashar tortishar va hech qachon kelisholmasdi biri taklif bersa ikkinchisi rad etardi buni hamma hayvonlar sezib turardi hatto mevazorning orqa tomonini nafaqaxo'r hayvonlar uchun dam olish bog'iga aylantirish shuningdek turli hayvonlarning nafaqaga chiqish yoshi haqidagi muhokamalarda ham bir qarorga kela olmasdilar. majlislarni angliya hayvonlari qo'shig'ini jo'r bo'lib kuylash bilan tugatishardi tushlikdan keyin esa hayvonlar xordiq chiqarishardi cho'chqalar hayvonlarning buyumlari saqlangan omborxonani shtab kvartiraga aylantirishgandi kechqurunlari ferma uyidan olib kelgan kitoblarni o'qishar hamda temirchilik duradgorlik kabi hunarlarni o'rganishardi snoboll hayvon qo'mitalari tashkil qilish bilan shug'ullana boshladi u ishlab charchamas butun kuch quvvatini shu ishga sarflar edi tovuqlar uchun tuxum ishlab chiqarish qo'mitasi sigirlarga dum tozalash ittifoqi yovvoyi o'rtoqlar uchun qo'lga o'rgatish qo'mitasi kalamush va quyonlarning qo'lga o'rganishi nazarda tutilgan edi qo'ylar uchun jun oqartirish harakati kabi uyushmalarni tuzdi shuningdek savod chiqarish darslarini ham boshlab yubordi snobol tomonidan tuzilgan qo'mitalar deyarli o'zlarini oqlamadi ayniqsa yovvoyi o'rtoqlarni qo'lga o'rgatish qo'mitasi ko'p faoliyat ko'rsata olmadi qisqa muddat ichida tugatildi yovvoyi hayvonlar yashash tarzini o'zgartirmadilar aksincha ko'rsatilgan moddiy yordam va hurmatdan foydalanib qoldilar uning o'rniga mushuklarni qo'lga o'rgatish qo'mitasi tuzildi bu qo'mita ham bir necha kun faollik bilan ishladi qo'mita a'zolari tomonidan tomda o'tirgan mushuklar va mushuklarga yaqin kelgan chumchuqlar orasidagi munosabatni yaxshilash masalasi ko'rildi hamma hayvonlar va parrandalarning teng huquqligi bir birlariga o'rtoq ekanliklari ta'kidlanib tomga chumchuqlarning ham erkin qo'na olishlari haqida qaror qabul qilindi lekin chumchuqlar mushuklar bilan o'rtoqlasha olmadilar chunki bu qarorga ishonish qiyin edi savodsizlikni tugatish ishlari qizg'in borardi bu sohadagi muvaffaqiyatlar sezilib turardi kuzga qadar fermadagi hamma hayvonlar yozish va o'qishni turli darajada o'zlashtirib oldilar cho'chqalar hamma hayvonlardan ko'ra yaxshiroq yozishar va o'qishardi bu sohada ilg'orlik qilishardi itlar o'rtacha o'rgandilar lekin ular yetti qoidadan boshqasini o'qishga qiziqishmasdi murel itlardan ozgina tuzukroq o'qirdi ko'pincha axlatlar ichidan topib olgan ro'znoma parchalarini boshqalarga o'qib berish bilan shug'ullanardi benyamin cho'chqalar kabi o'qishni yaxshi o'zlashtirdi lekin o'rgangan narsasini yozish va o'qishga bo'yni yor bermasdi tanballik qilardi klover esa butun alifboni o'rgandi lekin so'zlar tuzib yozaolmasdi a b v g d harflarini o'rgana oldi xolos u tuyoqlari bilan yerga a b v g d harflarini berilib chizardi bu mashg'ulot bilan band bo'lgan kezlari quloqlari dikkayib ketardi boshi likillardi alifbodagi bu 5 harfdan keyingilarini eslashga bor kuchi bilan harakat qilardi lekin hech xayoliga keltira olmasdi bir necha marta ye yo j va z ni yozishga urinib ko'rdi lekin bu harflarni o'rgangunga qadar avvalgi besh harf a b vg d yodidan ko'tarildi u o'zi uchun besh harfni o'zlashtirishning o'zi uz yetarli ekanligini tushundi va o'rganishni to'xtatishga qaror qildi bokser o'rgangan harflarni esidan chiqarib qo'ymaslik uchun har kuni bir ikki marta ularni yerga yozardi moli esa ismini yozish uchun ishlatiladigan to'rtta harfdan boshqasini o'rganishni <laughs> istamasdi payrahalardan harflarning shaklini yasab ismini yozardi gullar bilan atrofini yasatardi so'ngra uning atrofida aylanib zavqlanardi shakllarga va gullarga huzur bilan tikilardi fermadagi boshqa hayvonlar ham besh harfdan boshqasini o'rgana olmadilar tentakroq fahma farosati yetarli bo'lmagan hayvonlardan qo'ylar tovuqlar o'rdaklar yetti qoidani ham o'zlashtira olmadilar snouboll o'ylab ko'rib yetti qoidaning bittasini kamaytirish mumkin ekanligini ya'ni qonunning birinchi va ikkinchi moddalarini birlashtirish mumkin ekanligini o'rtaga tashladi moddalar qayta ko'rib chiqilib quyidagi holatga keltirildi to'rt oyoqlilar do'st ikki oyoqlilar dushman bu dedi snoboll hayvonizmning eng muhim asosidir buning mohiyatini har bir hayvon chuqur anglay olsa insonning ta'siridan qutulishi shunchalik oson bo'ladi avval qushlar bu fikrga qo'shilmadilar chunki ularning ham faqat ikki oyoqlari bor edi lekin snowboll bu moddaning to'g'ri ekanligini asoslab berdi o'rtoqlar dedi snowboll qushning qanoti uchish odamlarning qo'llari esa ushlash uchun yaratilgan odamning hayvonlardan farqlanib turadigan yagona tomoni ham qo'lidadir odamlar hayvonlarga qiladigan hamma yomonliklarni qo'li bilan amalga oshirishadi narsani qo'li bilan yaratadi qushlarning qanotlari esa faqat uchish uchungina xizmat qiladi shuning uchun ham qushlarning qanotlarini oyoq kabi qabul qilishingiz kerak qushlar snobolning uzundan uzoq va jimjimador balandparvoz so'zlarining ma'nolarini anglamadilar o'zlarini tushunganday ko'rsatishib qonunning yangi moddasini qabul qilishdi barcha hayvonlar xayrixohlik bilan moddalarni o'rgana boshladilar molxona devoriga yozilgan yetti modda ustiga ko'zga ko'rinadigan yirik harflar bilan to'rt oyoqliklar do'st ikki oyoqliklar dushman deb yozib qo'yishdi hamma hayvonlar bu moddani yod olishdi ayniqsa bu modda qo'ylarga yoqib qoldi fermadagi dalalarda o'tlab yurganlarida boshlarini tez tez ko'tarib to'rt oyoqlilar do'st ikki oyoqlilar dushman deb jo'rlikda marardilar soatlar davomida bu mashg'ulotni davom ettirishar va bu mashg'ulotdan charchashmasdi napoleon snobol shug'ullanayotgan qo'mitalar bilan qiziqmadi uning o'ylashi bo'yicha snowballning qo'mitalari katta yoshdagi hayvonlar va ularning manfaatlari uchun mo'ljallangandi yoshlarning ma'lumot olishlariga esa e'tibor qaratilmagandi pichan hosili yig'ib terib olinganidan keyin JC va Bluebell bell to'qqizta laychani tug'ib berishdi napoleon kuchukchalar ko'krakdan chiqqanlaridan so'ng onalardan ajratib olib ularning tarbiyasi bilan shaxsan o'zi shug'ullana boshladi kuchukchalarni omborxona tom ustidagi narvon bilan chiqiladigan cherdak ichiga qo'ydi laychalar o'sha yerda o'sa boshlashdi hatto fermadagi hayvonlar ularning borligini ham unutib qo'ydilar fermadagi sigirlardan sog'ib olinayotgan sutlarning qayerga ishlatilayotganligi qattiq sir tutilardi keyinchalik esa hayvonlarning o'zlari ham bunga e'tibor bermay qo'yishdi sutlar cho'chqalarning ovqatlari uchun ishlatilardi mevazordagi maysalar ustida to'kilib yotadigan olmalarni hayvonlar teng baham ko'rishardi cho'chqalar olmalarni yig'ib olish va omborxonaga keltirishga buyruq berishdi bu voqea hayvonlar orasida norozilik keltirib chiqardi cho'chqalar hayvonlar orasida uyg'ongan norozilikni yo'qotish uchun tushuntirish ishlarini boshlab yubordilar bu harakatga napoleon va snouboll ham qo'shildi skuiler tushuntirish ishlarini olib borish uchun safarbar qilindi o'rtoqlar dedi u cho'chqalar bu ishlarni o'zlari yoki o'zlariga imtiyoz yaratish uchun qilishyapti deb o'ylamang aslida biz cho'chqalar sut va olmani yoqtirmaymiz bizning yagona maqsadimiz salomatligimizni saqlab qolishdir sut va olmalar tarkibida cho'chqalarni sog'lomlashtiruvchi kuchli moddalar bor o'rtoqlar bu fanda ilmiy jihatdan asoslangan biz cho'chqalar esa o'zingizga ma'lum aqli mehnat bilan shug'ullanuvchi hayvonlarmiz hayvon fermadagi hamma ishlarni tashkil qilish esa yardamimizga yuklatilgan biz kechani kecha keçə, kunduzni kunduz demay farovon yashashingiz uchun xizmat qilamiz ha bizning sut ichishimiz va olmani tanovvul qilishimiz o'zimiz uchun emas sizlar uchundir agar sog'lig'imiz yomonlashib hayvoniy burchimizni bajarishda pand beradigan bo'lsa nima bo'lishini tasavvur eta olasizlarmi nazarimda tasavvur eta olmaysizlar o'rtoqlar u holatda jons hayvon fermasiga qaytib keladi ha jons qaytib keladi albatta sizlarning orangizda hech bir hayvon jonsning qaytib kelishini istamasa kerak skuiler nihoyatda ta'sirchanlik bilan so'zlardi dumini likillatib u tomondan bu tomonga olib borib kelardi jonsning qaytib kelishini hayvonlar istamasligi skuiler uchun tuyoqlarining ostidagi yerni bosib turganday ayon edi shu sababdan ham buni alohida ta'kid bilan gapirardi bu esa hayvonlar orasida tushuntirish ishlarini olib borishning ishonchli va sinalgan usuli edi shunday qilib cho'chqalarning sog'lig'ini saqlab qolishining zaruriyat ekanligi hayvonlarga ayon bo'ldi hayvonlar bunga ishonishdi sut va olmalar faqatgina cho'chqalar uchun ishlatilishiga rozi bo'lishdi to'rtinchi bob yozning oxirlariga kelib manur fermasida ro'y bergan voqea atrofdagi fermalarga tarqaldi snouboll bilan napoleon boshqa fermadagi hayvonlarni o'zlariga qo'shilishga unday boshlashdi boshqa fermalarda yashayotgan hayvonlarga qo'zg'olonning dasturi va uni amalga oshirishning o'ziga xos yo'llarini o'rgatish uchun kaptarlar uchirildi ayniqsa angliya hayvonlari qo'shig'ini o'rgatish kaptarlarning asosiy maqsadi bo'lishi kerakligi ge obdan uqtirildi fermadan quvib yuborilgan mister jons esa ko'p vaqtini villingdendagi qizil sher pivoxonasida o'tkazayotgan edi pivoxo'rlarga o'z uz fermasidan o'zining hayvonlari quvib yuborganliklari haqida alam bilan gapirardi vahshiylashib ketgan hayvonlarning adolatsizliklari haqida tinimsiz so'zlardi pivoxonaga yig'ilgan dehqonlarning ayrimlarini unga rahmi kelardi lekin ular mister jonsga yordam berishni o'ylashmasdi ham ba'zi pivoxo'rlar esa mister jonsning fojiasidan foyda izlashardi hayvon fermasining yaqinida Foxwood deb nomlangan ferma joylashgan edi ferma egasi piltington nihoyatda mas'uliyatsiz va uning ustiga landovur odam bo'lib fermadagi ishlarga e'tiborsizlik bilan qarardi atrofidagi fermerlar bilan kelisha olmasdi mister jonsni haydab yuborgan hayvonlar bilan ham munosabati yomon edi ko'p vaqtini asosan baliq ovlash bilan o'tkazardi ov qilishni juda yaxshi ko'rardi yilning to'rt fasliga xos ov mashg'ulotlari bilan shug'ullanish uning doimiy ishi edi natijada kattagina maydonni egallagan ferma qarovsiz holatga kelgandi fermaning bog'lari va mevazorlari chakalakzorlarga aylanib ketgandi yaylovlar yangilanmasdi yaylovlar atrofidagi to'siqlar buzilgandi umuman aytganda qarovsiz qoldirilgan fermaning ahvoli xarob edi hayvon fermasi yaqinidagi fermalardan yana biri yer maydoni kichikroq bo'lgan pinchfield fermasi bo'lib uning holati yaxshigina edi ferma egasi fredrik uddaburonligi va qattiqqo'lligi bilan nom chiqargandi sud jarayonlarida hamisha yutib chiqishi bilan mashhur edi savdo ishlarida ham usta o'zi bilan muomala qiluvchi sherigini qat'iy fikrga egaligi va dadilligi bilan lol qoldirardi pilkington fredrik bilan hatto umumiy manfaatlari yo'lida ham kelisha olmasdi ular doimo qattiq janjallashib yurishardi lekin ikkalasi ham hayvon fermasida ro'y bergan voqeadan juda qo'rqishardi fermalardagi hayvonlarning xabardor bo'lib qolishlarini aslo istashmasdi shuning uchun ham har ikkalalari yuz bergan voqea haqida hayvonlarning xabar topishlarini va muhokama qilishlarini qattiq nazorat ostiga olishgan edi fermani hayvonlar boshqara olishlariga fredrik ham pilkington ham shubha bilan qarardi hammasi ikki haftadan keyin tugaydi buzoqning yugurgani somonxonagacha deyishardi ular hayvon fermasi degan nomga toqat qilolmasdilar bu ferma haqida gap ketgan paytlarda hanuzgacha manor ferma deb atashardi manor fermada hayvonlar bir birlari bilan urushmoqdalar ular orasida ocharchilik boshlangan degan xabarlarni tarqatishardi lekin vaqt o'tgan sari hayvonlarni bu ma'lumotlarga ishonishga majbur qilishlari befoyda ekanligini sezib qolishardi shuning uchun ham hayvonlar orasida avj olayotgan voqealar ya'ni hayvonlarning hayvonxo'r haiwan va odamxo'rligi bir birlariga qizdirilgan taqa bilan azob berayotganlari ayollarni esa o'rtada ekanligi haqidagi xabarlarni tarqatishi boshlashdi odamlar hayvonlar qo'zg'olonining tabiati qonunlariga zidligini ta'kidlashardi hayvonlar esa bu xabarlarga ishonishmasdi odamlarni quvib yuborib ularning ishlarini o'zlari bajarayotgan hayvonlar va hayvon fermasida ro'y berayotgan voqealar haqidagi soxta xabarlar ovozasi tezlik bilan atrof fermalardagi hayvonlar orasida yoyilib borardi yil bo'yi qo'zg'olonlar sharpasi fermalar bo'ylab kezib yurdi qo'lga o'rgangan buqalar yovvoyilashdi qo'ylar esa to'siqlarni buzishardi sigirlar faqirlarni tepishardi otlar panjalar ustidan sakrab o'tishdan bosh tortishib to'siqlar oldida to'xtashib hurpayib olishar va ustlariga minib olgan odamlarni irg'itib yuborishardi angliya hayvonlari shitob bilan yashin tezligida boshqa fermadagi hayvonlar orasida tarqalib borardi insonlar ashulani eshitganlarida toqat qilolmasdilar tepa sochlari tikka bo'lib ketardi qo'shiqning bemaza ekanligi so'zlari o'rinsiz ishlatilganligini isbotlashga harakat qilishardi axlatga irg'itib yuboriladigan mag'zavaga o'xshagan ashulani qanday qilib hayvonlar maroq bilan kuylashayotganlariga aqllari bovar qilmayotganligi haqida kuyunib gapirishardi agar fermadagi hayvonlar aytishayotganligini sezib qolishadigan bo'lsa darhol to'xtatishib ayovsiz kaltaklashardi lekin hayvonlar orasida tezlik bilan yoyilib borayotgan ashulani ham to'xtatishning iloji yo'q edi qushlar to'siqlar ustida hushtak chalib chug'urlashardi kaptarlar qayrag'och daraxtlarining ustiga qo'nib olib huv quvlashardi hatto temirchilik ustaxonasidagi tovushlar va cherkovning qo'ng'iroqlarining tovushlari ham qo'shiq ohangiga moslashtirilgan edi odamlar hayvonlarni sehrlab olgan bu qo'shiqni eshitganlarida ertangi kunlari haqida bashorat qilinayotganday qo'rqib ketishardi oktyabr oylarining boshlari edi hayvonlar makkajo'xori poyalarini o'rib bir joyga to'plab navlarga ajratayotgan edilar kaptarlar guruhi hayvon fermasi hovlisiga uchib kelib bezovtalik bilan yerga qo'ndilar ular jons va uning xizmatkorlari Foxwood va pinchfield fermasida ishlovchi 6 odam hayvon fermasining 5 ga bo'lingan temir panjarali darvozasiga kelib tutashuvchi arava yo'lidan kelayotganliklari haqidagi xabarni keltirgandilar odamlarning oldida qo'lidagi miltiqni mahkam ushlab shaxdam va dadil qadamlar bilan juns kelayotgandi boshqa odamlarning qo'llarida esa tayoqlari bor edi ular hayvon fermasidagi qo'zg'olonni bostirish uchun kelayotganliklarini hayvonlar bilishardi lekin bu kutilmagan voqea edi ular mudofaaga tayyorlanishga majbur bo'ldilar fermadagi uylarning biridan yuliy sezar o'z qo'shinlarni qanday boshqarganligi haqidagi kitobni topib olib mutolaa qilgan snoboll ferma mudofaasining rahbari edi u shtob bilan harakat qila boshladi qat'iy va keskin buyruqlar berdi bir necha daqiqalar ichida hayvonlar o'z o'rnilarini egalladilar odamlar fermaga yaqinlashib qolganlarida snouboll birinchi hujumni boshladi hamma kaptarlar jami o'ttiz beshta kaptar bor edi odamlar ustidan uchib axlatlarini to'ka boshladi odamlar o'zlarini himoya qilish uchun qo'llarini boshlariga soyabon qildilar shu payt to'siqlar orqasida yashirinib yotgan g'ozlar tezlik bilan chiqib ularning boldirlarini cho'qiy boshladi bu snowball tomonidan qo'llangan yengil harbiy usul edi odamlar tayoqlari bilan g'ozlarni haydashdi Snowball ikkinchi hujumni boshladi Muriel, Benjamin va hamda qo'ylar odamlarning yo'llarini to'sib boshlari va shoxlari bilan suzishdi Benjamin odamlar atrofida aylanib kichik tuyoqchalari bilan odamlarning duch kelgan joyiga tepardi odamlar ham bo'sh kelishmasdi hayvonlarni tayoqlari bilan urib nahal qoqilgan etiklari bilan tepardilar hayvonlar snoubollning chekinish belgisini bildiruvchi chiyillagan tovushini eshitishlari bilanoq ferma ichkarisiga orqalari bilan qaytdilar odamlar g'alaba shovuridan mast bo'lib baqirib yuborishdi va tartibsiz ravishda hayvonlar orqasidan quva boshladilar snowboll kutgan voqea yuz berayotgan edi odamlar ferma ichkarisiga olib kiruvchi darvoza oldiga yetay deganlarida de, pistirmada turgan uch ot uch sigir va cho'chqalardan boshqa hamma hayvonlar ularning orqa tomonida paydo bo'ldilar snowboll hujum qilishga ishora berdi chekinayotgan hayvonlar birdaniga orqaga qaytdilar bir zumda hayvonlar odamlarni orqa va old tomonidan o'rab olishdi va darhol hujum boshlashdi snobolning o'zi esa jonsning ustiga bostirib kela boshladi jons miltig'ini snowbolga to'g'irlab turib tutdi jons miltig'ini snowbollga to'g'irlab turib snobolning orqasini yalab o'tib qonli iz qoldirdi uning orqasidagi qo'y ag'darilib ketdi vazni to'qson besh kilogramm bo'lgan snoboll zarb bilan kelib jonsni tepib yubordi u uyilib yotgan axlat ustiga uchib tushdi miltig'i qo'lidan chiqib o'zidan nariroqqa otilib ketdi oyoqlarini osmonga ko'tarib turib bokserning bor ovozi bilan kishnashi juda dahshatli edi u muskullariga bor kuchini to'plab turib taqa qoqilgan bahaybat tuyoqlari bilan odamlarga hamla qilardi uning birinchi zarbasi foks fermasida xizmat qiluvchi otboqarning boshiga tushdi otboqar ko'lmak suvga chalqanchasiga ag'darilib nafas ichiga tushib ketdi buni ko'rib turgan boshqa odamlarning yuragi orqasiga tortib ketdi va oyoqlarini qo'llaridan irg'itib yuborib orqa oldilariga qaramay qochishdi ular qo'rquvdan o'zlarini yo'qotib dag' dag' titrardilar hayvonlar qochayotgan odamlarni taqib qilardilar har bir hayvon o'z holicha odamlardan qasos olishardi shoxli hayvonlar suzar tepar tishlar va odamlarni tuyoqlari ostiga olib ezg'ilardilar shoxlari esa odamlar tanasining ichiga botib kirardi hattoki tomda o'tirgan mushuk ham bir odam ustiga to'satdan sakradi va o'tkir tirnoqlarini uning bo'yniga botirdi odam baqirib yubordi odamlar hayvon fermasi hovlisidan qochib katta yo'lga chiqib sharmandalarcha chekinib borardilar g'ozlar galasi ularga yetib olib g'ag'alashib oyoqlarini cho'qiy boshlashdi odamlar jon jahdlari bilan qochishdi bokser ferma hovlisidagi iflos ko'lmak suv ichida yotgan oshxona xizmatchisining tanasini qimirlatib ko'rdi tirikligini bildiruvchi biron nishon ko'rinmadi oyoqlari jonsiz edi o'lmasligi kerak edi dedi bokser alam bilan tuyoqlarim ostiga qachon taqa qoqilganini unutib ham qo'yibman hissiyotga berilmang dedi snowboll o'rtoqlarcha uning yelkasiga ge qo'lini qo'yib uning yarasi hanuzgacha ochiq edi qon chakillab tomib turardi urush urushdi deb davom etdi snowboll u qurbonsiz bo'lmaydi ko'pincha urushning o'qiga yaxshi hayvonlar duch kelishadi men esa o'limni hattoki odamlar o'limini ham xohlamayman shu payt hayvonlar orasidan qaysi biridir molli qayerda u yo'qku deb so'radi haqiqatdan ham ular orasida molli ko'rinmasdi odamlar molini yarador qilganliklari yoki uni o'zlari bilan asr tushirib olib ketganliklari haqida vahimali o'ylar hayvonlarni bezovta qilardi molini qidira boshladilar uni otxonadagi supi ustiga o'rnatilgan oxur ichidagi pichan orasiga boshlarini suqib olgan holda topdilar miltiq tovushlardan vahimaga tushgan mo'li otxona ichiga qochib kirib yashirinib olgan edi hayvonlar mo'lini topib ferma hovlisiga qaytganida ko'lmaki ichida yotgan oshxona xizmatchisi yo'q bo'lib qolgan edi hushiga kelib qochib ketgan edi hayvonlar yovvoyi ehtiros ichida bir birlariga so'z bermay jang payti ko'rsatgan qahramonliklari haqida shovqin solib gapira boshlashdi so'ngra qo'lga kiritilgan g'alabani nishonlash tantanalarini boshladilar ferma hovlisidagi bayroqni baland ko'tarishdi angliya hayvonlari qo'shig'ini bir necha marotaba takrorladilar so'ngra jang payti o'q tegib shahid bo'lgan qo'yni ko'mish marosimini o'tkazishdi marosimda snobol qisqagina nutq so'zladi hayvon fermasini saqlab qolishimiz uchun jonimizni ham fido qilishga tayyor turishimiz kerak deb nutqini tugatdi qo'yning qahramonligi boshqa hayvonlar uchun ibrat bo'lishi kerakligini ta'kidladi qo'yning jangda shahid bo'lish sabablariga alohida urg'u berdi qo'y dafn etilgan qabr boshiga buta ekishdi keyingi kuni o'tkazilgan majlisda hayvonlar bir ovozdan qahramon hayvon harbiy ordenini ta'sis etish haqidagi qarorni tasdiqlashdi snouboll bilan bokser bu ordenning dastlabki laureatlari bo'lishdi bronzadan qilingan bu orden mister jons hukmronligi vaqtida yakshanba va bayram kunlari otlarni bezatish uchun ishlatilardi hayvonlar uni omborxonadan topgan edilar jangda halok bo'lgan qo'yga esa o'limidan so'ng o'n birinchi darajali qahramon hayvon ordenini berishdi bo'lib o'tgan jangni abadiylashtirish ustida ham ko'p tortishishdi nihoyat molxona jangi deb nomlashga qaror berishdi jang bo'lib o'tgan ferma hovlisi yaqinida molxona joylashgan edi hayvonlar mister jonsning miltig'ini loy ichidan topib olishdi fermada miltiq qo'qlari saqlanishini bilishardi uni qidirib topdilar miltiqni bayroq o'rnatilgan yog'och tagiga o'rnatishga qaror qilindi miltiq yil davomida 2 marta otiladigan bo'ldi birinchi marotaba molxona jangining yilligini nishonlash maqsadida oktyabr oyining 12 kunida ikkinchi marotaba esa qo'zg'olon g'alabasini bayram qilish sharafiga yilning eng uzun kunida osmonga qarata o'q uziladigan bo'ldi beshinchi bob qish yaqinlashgan sari mo'li ko'p tashvishlana boshladi deyarli har kuni ishga kech qolib borardi har safar uxlab qolganligini aytib uzr so'rardi va butun tanasining zirqirab og'riyotgani haqida shikoyat qilardi lekin ishtahasi karna edi turli bahonalar bilan ishdan erta ketardi farosatsizligi shundoqqina sezilib turgan yuzini ko'lmak suvga solib uzoq uzoq tikilib qolardi hayvonlar orasida molining qilmishlari haqida turli mish mishlar ham yurardi kunlardan bir kuni ferma hovlisida dumini o'ynatib aylanib yurgan molini somon kovishayotgan klover imlab chaqirdi moli dedi u mening sizga aytadigan jiddiy gapim bor bugun sahar payti hayvon fermasi bilan foksford fermasi oralig'iga qo'yilgan to'siq oldida sizni ko'rdim lekin to'siqning orqa tomonida mister pilkington ishchilaridan biri turganini sezdim u siz bilan nima haqidadir gaplashardi hatto burningizni silashiga ham ruxsat berdingiz tinchlikmi moli nima gap tuhmat qilmang bunday voqea ro'y bergani yo'q dedi moli tuyoqlari bilan tepsinib turib moli yolg'on gapirmang tumshug'ingizni haqiqatdan ham silatmaganman deb qasam icha olasizmi dedi klover gapingiz to'g'ri emas dedi moli ko'zlarini yerga tikkan holda u kloverning ko'zlariga qaray olmasdi moli kloverning oldida uzoq tura olmay yaylovga o'tlagani ketdi kloverning kallasida esa bu voqeani boshqalarga aytsammi yoki yo'qmi degan fikrlar g'ujg'on o'ynay boshladi u otxonaga kirib moli yotadigan supaga solingan somonni tuyog'i bilan ag'darib ko'rdi somon tagiga bir necha oq qand va har xil rangdagi lentalar yashirilgan edi bu voqeadan uch kun o'tgandan so'ng moli yo'qolib qoldi hayvonlar uning qayerda ekanligini uzoq vaqt bilishaolmadi bir necha hafta o'tgandan keyin esa kaptarlar Billingdonning bir chekkasida molini ko'rganliklari haqida xabar keltirdilar u pivoxona yonida to'xtab turgan qizil va qora rangga bo'yalgan chiroyli aravaning shotilari orasida turardi shaxmat nusxa matodan shim kiyib olgan va nihoyatda semirib qorinlari osilib ketgan chertsa yuzlaridan qon tomadigan bir mayor molining tumshug'ini silardi va unga qand berardi Moli molining tanasidagi mo'ylarning yaqindagina qirtishlanganligi sezilib turardi sochlariga qizil lenta bog'langan edi molining hayotidan mamnunligi sezilib turardi bu xabarni eshitgan fermadagi hayvonlar molining nomini ikkinchi marta tilga olmay qo'ydilar yanvar oyida ob havo juda qattiq keldi yer temir metindek muzlagan dalada ishlashning hech iloji yo'q edi katta molxonada ketma ket majlislar o'tkazila boshladi kelasi yili olinadigan hosilning rejalari cho'chqalar tomonidan tuzilardi cho'chqalar fermada ro'y berayotgan siyosiy voqealarni nazardan qochirmasdilar hayvonlar bu tartibga ko'nikishgandi cho'chqalar tomonidan chiqarilgan qarorlar ko'pchilik hayvonlar tomonidan tasdiqlanishi shart edi hayvonlarning o'ziga ham qarorlar ustida bosh qotirmasliklari yoqib tushardi lekin snobol bilan napoleon hech bir masalada kelisha olmas edi ular o'rtasidagi kelishmovchiliklar kuchayib borardi agar ulardan biri fermaning ekin ekiladigan maydoniga arpa ekishni taklif qilsa ikkinchisi buni albatta rad etib suli ekish foydali ekanligini isbotlardi agar biri dalaning tuprog'i faqat karam ekish uchungina yaraydi desa ikkinchisi bu yerga umuman ekin ekib bo'lmaydi yerga oldin ishlov berish kerak derdi har ikkalasining ham tarafkashlari bo'lib majlislar janjalga -ge aylanib ketardi bir masala qayta qayta muhokama qilinardi snobol hayvonlarning aqlini o'g'irlaydigan chiroyli nutqlar bilan ko'pchilikni ishontira olardi ammo napoleon ovoz to'plashda uddaburonlik qilardi qo'ylar unga yaxshigina yordam berardi ular tortishuvni diqqat bilan kuzatib napoleonning fikrlarini doimo qo'llab quvvatlab turardilar qo'ylar snoubollning nutqlarini eng muhim va ta'sirchan joylarida uzib qo'yib ikki oyoqliklar dushman to'rt oyoqliklar do'st deb mag'rashardi bu bilan boshqa hayvonlarning diqqatlarini o'zlariga tortishardi snowball jonsning uyidan fermer va molboqar jurnalining eski sonlaridan birini topib olgan edi uni qayta qayta o'qirdi hayvon fermasini rivojlantirish uchun turli rejalar tuzardi ferma yerlari atrofiga zovurlar qazish va mog'orlab ketgan ovqat qoldiqlarini qayta ishlatish haqida foydali maslahatlar berardi hayvonlar axlatlarini dalalarga o'zlari tashlashlari haqida kompleks reja tuzdi va uni hayotga tadbiq qilishga urina boshladi snobel tomonidan taklif qilinayotgan takliflarni napoleon tan olmasdi ularning o'rniga o'zining loyihalarini ham bermasdi u haddan tashqari bosiq edi aftidan kimnidir yoki nimanidir kutayotganga o'xshardi ular orasidagi shamol tegirmoni haqidagi tortishuv ayniqsa juda keskin bo'ldi snoubl quriladigan shamol tegirmoni uchun hayvonlar turadigan joydan uzoqroq bo'lgan kichkinagina bir tepalikni taklif qildi tepalikni o'rganib chiqib shamol tegirmoni qurilishi uchun shu joyning qulayligini isbotlab berdi quriladigan shamol tegirmoni dvijok yordamida ishlab hayvonlar yotadigan supalarga yorug'lik berishi hamda qish oylarida hayvonlar yotadigan binolarni isitishi ko'zda tutilgan edi snouboll shamol tegirmonining bug'doyni unga aylantirishi elektr mashinalari yordamida sigirlarni sog'ish haqida to'lqinlanib gapirardi ferma jons hukmronligi davrida ham ibtidoiy mashinalar bilan ishlardi hayvonlar snobol va'da qilayotgan mashinalar haqida eshitmagan ham edilar shuning uchun ham hayrat bilan quloq solishardi yaylovda o'tlab yurib qilingan suhbatlar davomida snobol hayvonlarni lol qoldirdi kelgusida yaratiladigan turli elektr mashinalarini tasvirlab berib hayvonlarning aqlini shoshirardi oradan yetti hafta o'tganidan keyin shamol tegirmonining loyihasi tayyor bo'ldi snobol shamol tegirmoni loyihasi bilan bog'liq mexanikaga oid bilimlarini mister jonsga qarashli bo'lgan uch kitobdan o'rganardi har bir erkak o'z oilasi zaruriyatidan kelib chiqib ming bir hunarni bilishi kerak deb hisoblardi ayniqsa g'isht terish qo'lidan kelmaydigan birorta ham hayvon bo'lmasligi kerak deb o'ylardi shamol tegirmonining loyihasini chizish uchun Mr. Jones davrida yangi tug'ilgan qo'zilarni parvarishlash uchun ajratilgan xonani tanladi xonaning poli tekis edi shuning uchun ham ish kabinetiga aylantirgandi Snowball xonada kun bo'yi qolib ketardi o'qiyotgan kitobining kerakli sahifasining bir tomoniga tosh bostirib qo'yardi ikkinchi sahifasini esa panjalari orasiga olardi ikkinchi oyog'i bilan esa chizilgan loyihani mukammallashtirib borardi dumi esa devor soatining toshlari kabi uyoqdan buyoqqa borib kelardi ba'zan boshini ko'tarib xursandchilik bilan eh deb yuborardi bora bora shamol tegirmonining tishlari va parraklari loyihada mukammallashib borardi chigalliklar yechila borib shamol tegirmonining loyihasi xona polining yarmidan ko'pini egallab oldi boshqa hayvonlar chizmalarga umuman tushunmas edi shunga qaramay chiziqlarga qiziqsinishib obdon tikilishardi boshlarini chayqab hayratlanishardi loyihaning tayyor bo'lishini esa intiqlik bilan kutardilar hech bo'lmaganda kuniga bir marta hayvonlar aqlli snowbllning chizma chizishini tomosha qilish uchun kelishardi hatto hech nimaga aqli yetmaydigan tovuqlar va o'rdaklar ham loyihalarga qiziqishardi hayvonlar bo'r bilan chizilgan chizmalarni bosib olmaslik uchun ehtiyotkorlik bilan qadam tashlashardi faqat napoleon kelmasdi xolos napoleonning shamol tegirmoni qurilishiga qarshi ekanligini hamma hayvonlar bilishardi uning o'zi buni oshkora aytgan edi shunga qaramasdan kunlardan bir kuni kutilmaganda loyihani tekshirib ko'rish bahonasi bilan snobl ishlayotgan xonaga kirib keldi atrofni sinchiklab qarab chiqdi loyihani ham yaqin kelib kuzatib chiqdi so'ngra burnini bir burni necha marta tortib ko'zlarining qiri bilan snobelga ma'nodor nazar tashladi va birdaniga oyoqlarini ko'tarib turib loyiha ustiga siyib yubordi so'ngra lomlim demasdan orqasiga qaytib ketdi fermadagi hayvonlar allaqachon ikki guruhga ajralib ketgan edilar ular shamol tegirmon loyihasi va uning qurilishi haqida baqirib chaqirib janjallashishardi snouboll qurilishning og'irligini inkor etmasdi toshlarni kesish ulardan poydevor va devorlar ko'tarish oson ish emasligini tan olardi qurilish uchun yelkan generator va kabellar kerakligini ta'kidlardi lekin ularni qayerdan sotib olishni aytmasdi hatto hayvonlar astoydil mehnat qilsalar qurilishni bir yilda tugatish mumkinligini va buning uchun esa hayvonlar haftaning har uch kunida hashar qilishi kerakligini ma'lum qilardi napoleon oziq ovqatni ko'paytirish ishlab chiqarishni kuchaytirish haqida qayg'urardi agar fermadagi hamma kuch shamol tegirmoni qurilishi uchun sarflanadigan bo'lsa, hayvonlar och qolishi muqarrarligini qayta qayta ta'kidlardi Snowball esa chiroyli nutqlari va chaqiriqlari hamda hayvonlar aqlini o'g'irlaydigan shiorlari bilan haftaning 3 kunida hashar yo'li bilan ishlashlariga rozi bo'lib ovoz berishga undardi napoleon esa oxirlaringizni yem va to'rtlarga to'liq bo'lishi va oziq ovqatlaringizning serobgarchiligi uchun oyoqlaringizni ko'taring derdi xullas hayvonlar ikki lagerga bo'lingandilar ular orasida faqat binyamingina betaraf edi uning nazarida oziq ovqatni ko'paytirish ham shamol tegirmonini qurish ham fermadagi hayvonlar hayotini yaxshilashga yordam bermasdi shamol tegirmoni qurilsa ham va qurilmasa ham turmush bir tekisda davom etib umr o'taveradi shamol tegirmoni qurilishi yaxshilikka olib bormaydi deb o'ylardi hayvonlar shamol tegirmoni qurilishidan tashqari hayvon fermasining himoyasi ustida ham bosh qotirishardi insonlar molxona jangida mag'lub bo'lishgan bo'lsa ham xohlagan paytlarida yana hujum boshlashlarini bilishardi birdan bostirib kelib fermani mister jonsga olib berishlari tabiiy hol edi buni har qadamda kutish mumkin edi hayvonlar buning o'ziga xos sabablari borligini sezib turishardi insonlar ustidan g'alaba qozongan hayvonlar haqidagi xabarlar yer yuzi hayvonlari orasida tezlik bilan tarqalib borardi fermalardagi hayvonlarning tinchi buzilib borayotgandi ular ham insonlarga qarshi qo'zg'olon ko'tarish harakatiga tushib qolishgan edi mudofaa muammosini hal etishda ham odatdagidek napoleon snobol bilan kelisha olmasdi napoleon qurollar sotib olib hayvonlarni qurol ishlatishga o'rgatishni muhim deb hisoblardi snobal esa yer yuzidagi fermalarda yashovchi hayvonlar orasida targ'ibot ishlarini olib borish uchun kaptarlarni safarbar qilishga ko'proq ishonardi kaptarlar yordamida qo'zg'olonga undashning afzalliklari haqida jo'shib vaz aytardi yer yuzidagi mavjud fermalarning hammasida qo'zg'olon ko'tarilib g'alaba qozonadigan bo'lsa himoyani o'z uz o'zidan keragi bo'lmaydi deb tushuntirishga harakat qilardi hayvonlar avval napoleonni tinglashardi so'ngra snoubollga quloq solishardi lekin qaysi biri haq ekanligini ajratolmasdilar shuning uchun ulardan qaysi birining nutqi ta'sirchan bo'ladigan bo'lsa o'sha yoqqa qarab og'ib ketishardi aravani ot qaysi tomonga tortadigan bo'lsa o'sha tomonga qarab yo'l olishardi nihoyat snowboll shamol tegirmonining loyihasi tugaganligini e'lon qildi uning qurilishi haqidagi masalani hayvonlar orasida ovozga qo'yish vaqti ham yetib keldi masala yakshanba kuni o'tkaziladigan majlisda hal etiladigan bo'ldi hayvonlar katta molxonaga yig'ilishdi shamol tegirmoni haqida gapirish uchun snowbollga so'z berishdi u shamol tegirmonining qurilishini himoya qilib salobat bilan ta'sirchan ma'ruza qila boshladi qo'ylar marashib uning so'zini tez bo'lib turishardi so'ngra napoleon o'rnidan turib shamol tegirmoni haqida snobol aytgan gaplar safsata ekanligini tushuntira boshladi so'ngra hayvonlarni ovoz bermasliklarini so'rab darhol o'tirdi u nihoyatda qisqa gapirdi o'zini bu masalaga beparvodek tutardi birdan snoubol sapchib oyoqqa turdi qo'ylar maray boshlashdi snouboll qo'ylarning tovushini bosib tushadigan baland ovozda gapira boshladi shamol tegirmonning qurilishiga ovoz berishlariga undab o'z fikrlarini asoslay boshladi ovoz berishda teng ikki guruhga ajralib ketgan hayvonlar snowbollning maroqli va chiroyli ma'ruzasi ta'siriga berila boshladilar snowbol hayvonlar fermasining kelajagi haqida kuyib yonib gapirardi hayvonlarning ko'z o'ngida kelajakdagi farovon hayot manzaralari tiklanardi qo'l mehnatini hayvonlar yelkasidan ko'tarib yuboradigan elektr quvvati bilan ishlaydigan mashinalar yaratilishi haqida va'da berardi faqat hozirda hayvonlar ko'rib turgan somon maydalovchi mashinalar emas balki yer haydovchi traktorlar hosil yig'uvchi kombaynlar hashaklarni bosib mahkam bog'lovchi va donlarni navlarga ajratuvchi texnikalarning yaratilishi haqida bashorat berardi hatto derdi u elektr quvvati yordamida hayvonlarni jarrohlik yo'li bilan davolash mumkin undan tashqari elektr nurlari yordamida har bir hayvon supasiga yorug'lik uzatilishi issiq va sovuq suvlarning olib borilishi xonalarning isitilishi haqida so'zlardi hayvonlar butun xotirlarini jamlagan holda diqqat bilan quloq solishardi ularning yuzlaridan snobolga hayrihoh ekanliklari sezilib turardi ularning shamol tegirmoni qurilishi uchun ovoz berishlariga shubha ham qolmagan bo'lardi kutilmaganda napoleon sakrab o'rnidan turib ketdi ko'zlarini uqraytirib g'azab bilan snobollga qaradi va hayvonlar shu paytgacha eshitishmagan vahimali ovoz bilan chiyilladi tashqaridan esa hayvonlarni dahshatga soladigan hurush eshitildi so'ngra bronza ko'zli bo'yinbog' taqqan to'qqiz it harbiycha qadam tashlab molxonaga kirishdi va to'g'ri snobollga qarab yurdilar itlar tishlarini g'ijirlatib g'azabga mingan holda irillab o'zining ustiga bostirib kelayotganligini ko'rgan snowboll qo'rqib ketganidan shoshib qoldi lekin tezda hushini yig'ib olib molxona eshigidan qochib chiqishga ulgurdi itlar uning orqasidan quviy boshlashdi yuz berayotgan voqeani ko'rib hayvonlarning tillari aylanmay qoldi qo'rqanlardan dag' dag' titrashib ularni so'zsiz kuzatishardi snowbo ferma tashqarisidagi katta yo'lga tutashib ketgan yaylov bo'ylab yugura boshladi u itlar kabi tez yugura olmasdi lekin chopog'on itlar ham uni tutisha olmasdi itlar yetay yetay deb qolganlarida de, snobolning oyoqlari qayrilib yerga yuz tuban ag'darilib tushdi itlarning tutib olishlari aniqqa o'xshardi snobl o'rnidan jon holatda turib yana oldinga intildi itlar yana yaqinlashib qolishdi hatto ulardan biri snobling dumini tishlab olishiga ozgina qoldi dumini darhol o'ziga tortib olib bor kuchi bilan qocha boshladi itlar tutib olay deganlarida hayvon fermasini o'rab olgan to'siqning teshigidan o'tib ketdi snobel itlarga ko'rinmay qoldi jazavasi qo'zib ketgan itlar bir zum jimib qolishdi so'ngra orqalariga qaytdilar dadil va og'ir qadamlar bilan molxona binosiga qaytdilar Avvalgi hayvonlar dahshat soluvchi itlarning qayerdan kelib qolganligini anglasha olmadi. lekin kuchuklar terisini qoplab olgan junlarning rangidan va ularning sumbatidan jesi va blubelning laychalari ekanligini tushunishdi ularning yoshlari katta bo'lmasa ham bahaybat ko'rinardilar bo'ridek shiddatli va qo'rqinchli bo'lgan bu itlarni napoleonning atrofida aylanib yurishganini hayvonlar ko'rishgandi itlar avvallari mister jonsning oldida dumlarini likillatib qanday erkalangan bo'lsalar napoleonning oldida ham shunday erkin harakat qilishardi hayvonlar buni sezib turishardi napoleon qari mayor nutq so'zlagan polning baland qismiga chiqdibiroz to'xtaldi so'ngra bugundan boshlab yakshanba kunlari majlislar bo'lmasligini e'lon qildi shuncha paytdan beri majlislar uchun hayvonlarning juda ko'pri sarf bo'lganligini aytib taasuflandibundan keyin hayvon fermasidagi barcha muammolarni cho'chqalardan tashkil topgan maxsus qo'mita hal qilishligini e'lon qildi bu maxsus qo'mitaga napoleon rahbarlik qilardi qo'mita a'zolari masalalarni hal qilish uchun alohida yig'ilishardi qabul qilgan qarorlarni fermadagi hayvonlarga yetkazish bilan shug'ullanishardi hayvonlar har yakshanba kuni chaqirilardi lekin ular napoleon bilan harbiychasiga salomlashishar va angliya hayvonlari qo'shig'ini kuylashar so'ngra qabul qilingan qarorlarni eshitishardi Snowballning fermadan haydalishi ular orasida norozilik tug'dirgan bo'lsa ham buni tillariga chiqarishga hayiqishardi agar oldingi majlislarda bo'lganidek munozaralar bo'lib turganida e'tirozlarni bildirishga imkoniyat topishardi afsuski hayvonlar endi u imkoniyatlarini yo'qotib bo'lgandilar boksir nihoyatda notinchidi boshini qimirlatib sochlarini silkitib quloqlarini dikkaytirib fikrlarini bir joyga to'plashga va bo'lib o'tgan voqeani tushunishga harakat qilardi lekin snobollning haydalishiga aytarli sabab topolmasdi majlis voqealarini xayolida qayta qayta tiklardi o'sha majlis o'tkazilgan kuni oldingi qatorda o'tirgan to'rtta yosh cho'chqa bo'lib o'tgan voqeani ma'qullamaganliklarini bildirishib biết... chiyillashdi ular birdaniga baravariga o'rnilaridan turib bir birlariga so'z bermay baravariga gapira boshlashdi shunda napoleonning atrofini o'rab o'tirgan itlar xavf solib irillashdi cho'chqalar darhol jim bo'lishib joylariga o'tirishdi qo'ylar to'rt oyoqliklar do'st ikki oyoqliklar dushman deb maray boshlashdi chorak soat davom etgan muhokama shu tarzda yakunlangandi snobol haydalgandan keyingi yakshanbada skuiler cho'chqalar qo'mitasi qabul qilgan qarorlar bilan hayvonlarni tanishtirdi o'rtoqlar deb so'z boshladi skuiler o'rtoq napoleon mashaqqatli va og'ir vazifani bajarishni o'z ustiga olyapti bu bilan fermaning iqtisodini mustahkamlash qo'zg'olon g'alabasi bergan ozodlikni qo'limizda saqlab qolish uchun o'zini fido qilmoqda men sizlarni ishontirib aytamanki muhtaram napoleon yelkasiga olayotgan bu mas'uliyat talab qiluvchi ish haqiqatdan ham qurbonlik talab qiladigan mehnatdir o'rtoqlar rahbarlikni rohat va farog'at deb o'ylamang aksincha hayvon fermasini boshqarish uchun chuqur bilim shijoat va mas'uliyat kerak bo'ladiki hayvonlarning teng huquqligini muhtaram napoleonchalik tushunadigan va uni himoya qiladigan hayvon oramizdan topilmaydi haqiqatda sizlarning mustaqil fikrlashlaringizni ko'rib o'rtoq napoleon nihoyatda xursand bo'ladi lekin o'rtoqlar afsuski ba'zan chalkashliklar orasida o'ralashib qolganligingizni bilmay qolasiz o'zingiz tanangizga yaxshilab o'ylab ko'ring shoshma shosharlik bilan chiqarilgan noto'g'ri xulosalar bizni xarob etishi mumkin jiddiy o'ylab ko'rganimizdan keyingina yani, bir fikrni aytishga o'rganishimiz kerak ya'ni yetti o'lchab bir kesmasak bo'lmaydi o'rtoqlar axir snoubol tomonidan o'rtaga tashlangan shamol tegirmonning qurilishi tinkamadorimizni quritib yuborishi haqida o'ylab ko'rdingizmi oyning yorug'ida ham ishlashimizga majbur qilyapti bu esa hayvonlar huquqini hurmat qilmaslik ekanligini bilasizmi bu jinoyat qilish bilan barobardir ha o'rtoqlar snoubolning qilmoqchi bo'lgan ishlarining hammasi jinoyat edi u hayvon manfaatlarini himoya qilmaydigan va o'zi haqidagina qayg'uradigan jinoyatchi edi agar snoubolga ergashganimizda ahvolimiz nima bo'lishini tasavvur qila olasizmi yo'q tasavvur eta olmaysiz bizning holimizga gə? maymunlar yig'lardi molxona jangida mislsiz qahramonlik ko'rsatgan edi dedi past ovoz bilan qaysidir hayvon qo'zg'alon g'alabalarini saqlab qolishimiz uchun qahramonlikning o'zi kamlik qiladi dedi skuiler hozirgi kunimizda sodiqlik haqida o'ylashimiz kerak bugungi kunda hayvon fermasini boshqarayotgan rahbarga bo'ysunish juda muhim shuni aytish kerakki molxona jangida snobelning ko'rsatgan xizmatlariga berilgan baho nihoyatda oshirib yuborilgan o'rtoqlar hozir intizom temir intizom kerak intizom bugungi zaruriyatdir bir noto'g'ri yoki yanglish qo'yilgan qadam dushmanlarimiz bo'lgan ikki oyoqli insonlarning qaytib kelishiga yo'l ochadi o'rtoqlar sizlar esa albatta jons va uning xizmatchilarini qaytib kelishini istamaysiz hayvonlar bahsni to'xtatdilar chunki jons va uning xizmatkorlarining fermaga qaytib kelib o'zlarining ustidan hukmronlik qilishlarini xohlashmasdi agar deb o'ylashardi hayvonlar yakshanba bu kunlari bo'ladigan majlislar jonsning qaytib kelishi uchun yo'l ochadigan bo'lsa ularni to'xtatish kerak bokser hayvonlarning xayoliga kelgan bu fikrlarni shunday ifodaladi o'rtoqlar agar o'rtoq napoleon shunday deb aytayotgan bo'lsa bunga ishonavering shu kundan boshlab napoleonning so'zlarini tasdiqlash bokserning doimiy shioriga aylandi uning men ko'proq va yaxshiroq ishlashim kerak degan shiori yoniga napoleonning hamma so'zlari haqiqat degan yana bir shior qo'shildi bokser keyingi hayoti davomida har ikkala shiorga amal qilgan holda yashay boshladi Qishki sovuqlar ketib ob havo biroz yumshadi ferma dalalarida bahorgi ishlar boshlab yuborildi snobolning shamol tegirmoni loyihasi chizilgan xona mahkam berkitildi bu bilan chizmalarning yo'qolib ketmasligining oldi olingan edi yakshanba kuni soat o'nlarda hayvonlar molxonaga yig'ilishdi ular kelasi hafta uchun beriladigan topshiriqlarni olishlari kerak edi shu kuni mevazor chekkasiga dafn etilgan qari mayorning qabri ochildi bosh suyagining skeleti olinib bayroq osilgan tayoq tagidagi to'ngak yoniga qo'yildi hayvonlar yig'inlar o'tkaziladigan molxona binosi ichiga kirishayotganlarida baland qilib ko'tarilib havoda hilpirayotgan bayroq ostidan o'tishar bosh suyagi chig'anog'i qo'yilgan bayroq ostidan uzoqroq yurib unga izzat hurmat ko'rsatishga majbur bo'lishdi majlisning tartibi o'zgargan edi napoleon skuiler va iste'dodli shoir deb tan olingan minimus uchalalari minbarga chiqib o'tirishdi ularning atrofini to'qqizta yosh it doira bo'lib o'rab olishdi ular orqasida esa xuddi xor kapellalaridagi ashulachilar qatori kabi boshqa cho'chqalar o'tirishardi ularning orqasidan boshqa hayvonlar joy olishdi hamma hayvonlarning diqqati minbarda savlat solib o'tirgan uch cho'chqaga qaratilgandi napoleon bir haftalik topshiriqlarni keskin va qat'iy ohangda yo'g'on ovoz bilan tushuntirdi so'ngra angliya hayvonlari qo'shig'ini bir marta kuylashganlaridan keyin tarqalishdi snouball fermadan haydalganining uchinchi yakshanbasida napoleon shamol tegirmonining qurilishini boshlash haqida buyruq berdi buni eshitgan hayvonlar hayron bo'lishdi napoleonning o'z uz qarorini o'zgartirish sababini bilolmasdan aqllari shoshib qoldi ular lol qolib bir birlariga qarardilar napoleon ishning murakkabligi va qiyinchiliklari haqida mufassal gapirdi hatto qurilishga sarflanadigan mablag' hisobiga hayvonlarga beriladigan oziq ovqatning miqdori kamayishi mumkinligini aytib ularni ogohlantirdi shamol tegirmonining loyihasi mukammal tayyorlangandi uning ustida maxsus tuzilgan cho'chqalar guruhi uch hafta davomida tinimsiz ishladi ishchi guruhi shamol tegirmoni qurilishiga bir yil sarflanishi haqidagi o'zining xulosasini berdi skuler bo'lsa hayvonlar orasida o'zining tushuntirish ishlarini olib bordi u kechqurunlari hayvonlar qonini qizitib yuboradigan otashi nutqlarni so'zlardi o'rtoqlar deb murojaat qilardi u hurmatli rahbarimiz o'rtoq napoleon shamol tegirmoni qurilishiga hech qachon qarshilik qilgan emaslar aksincha uni himoya qilishgandi snobolning go'daklar boqiladigan xona poliga chizilgan loyihasi asli muhtaram rahbarimiz napoleon tomonidan yaratilgandi snobol uni o'g'irlab olgan edi shamol tegirmonining qurilishi haqidagi g'oya ham dastlab o'rtoq napoleon tomonidan ko'tarilgandi shu payt hayvonlar orasida o'tirgan qaysi bir hayvon nima uchun o'rtoq napoleon shamol tegirmoni qurilishiga qarshilik qilgandi deb so'rab qoldi o'rtoqlar deb javob bera boshladi skuler bizning rahbarimiz o'rtoq napoleon xushyor epchil va uddiburon u ro'y beruvchi voqealarni oldindan ko'ra olgani hamda snoubolning yashirin harakatlarini sezganligi uchun ham shunday qilgan edi asl haqiqatni ochib snoubollning dushmanligini fosh etish maqsadida shamol tegirmonining qurilishiga qarshilik qilishgandi bizning g'alabamizni ko'ra olmagan snowboll xavfli dushmanimiz edi ta'sirchan va chiroyli ma'ruzalari bilan o'zining asli maqsadini niqoblab olgandi hayvon fermasini ichidan turib tashqi dushmanlarimiz bilan hamkorlikda qo'poruvchilik ishlarini olib borishga tayyorgarlik ko'rayotgandi dono rahbarimiz o'rtoq napoleon esa buni sezib turardi shu bois ham shamol tegirmonining qurilishiga o'zini qarshidek qilib ko'rsatgandi bu snoubollning dushmanligini fosh etish va bo'ladigan ko'ngilsiz ishlarning oldini olish uchun qilingan ishlardan biri edi buni harbiylar va siyosatchilar taktika deb ataydilar skuiler oxirgi jumlani uch marotaba baland ovoz bilan takrorladi va dumini likillatib maroq bilan ayorona kuldi hayvonlar bu so'zlarning ma'nosini aniq tushunmasalardi skuilerning so'zlaridagi ishontirish quvvati ularning aqllarini o'g'irlab muhokama qilish hofizasini yo'qotdi uning ustiga itlardan uchtasi taxti solib irilladi natijada skuiylerning fikrlari hayvonlar tomonidan so'zsiz qabul qilindi